Assalamu alaykum aziz mehmonlar. Atayganliginizlar xayrli bo'lsin. Men Bilkan elektron fan texnika shirkatidan İlyas Mujid bo'lman. Oldi bilan shirkatimizga barliq xodimlarga vakolatdan har qaysilaringizning qimmatli vaqtingizni chiqarib faoliyatimizga ishtirok qilib berganligingizga rahmatimni bildiraman. Bugungi faoliyatimizga markaziy shahar Urumchidan emas, diyorimizning har qaysi joylaridan, jumladan Xotan, Qashqar, Aqsu, Ko'rla, Turpan, Qumul qatorliqchalardan bir turkum mehmonlarimiz orliqni yiroq ko'rmay, uzoq musofalarni besib yetib keldi. Biz bu mehmonlarimizning milliy korxonalarimizni, jumladan shirkatimizni mana shunday amaliy harakat bilan qo'llab berganligiga cho'nqur minnatdorligimizni bildiramiz. Bilkan Ko'chmiskinlar ijodiyat musobaqasi bo'lsa, Bilkan shirkati Uyg'ur yumshoq yozuvchilikni taraqqiy qildirish, yosh programmer va havaskorlarga o'zining talantini namoyon qilgan bir sahna hazırlab berish, shundaqla ularni ilhomlantirish maqsadida tashkillangan yuqori summalık mukofotliq bir faoliyat bo'lib, bu faoliyat har yili qarorlik o'tkazildi. Bu yilgi musobaqaga asar avatish vaqti 1-oyning 10-kunidan 3-oyning 10-kunigacha bo'ldi. Biz bu jarayonda son jihatda mo'ljarimizdan xeyli ko'p bo'lgan, sifat jihatimi o'ylaganimizdan xeyli sifatli bo'lgan bir turkum munavvar asarlarni topshirib oldik. Bu asarlarga bağlıqçılarımızın bergen bahasımı alaydı yuqur bo'ldi. Bugun mana mush so'rinimiz orqali biz yuqorqi musobaqamizning xulosasini qilmoqchi. Shundaqla shirkatimiz qurilgan qisqagina 2 yil mobaynida qo'lga keltirgan natijalarni ko'pchilik bilan o'rtoqlashmoqchi. Undaqda tuanda faoliyatimizning kun tartibiga asosan shirkatimizdan Abdurahim Davlat efendimni shirkatimiz haqida so'zlab berishga taklif qilsak, haqqini marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bugun qimmatli vaqtingizni chiqarib, bizning yig'inimizga qatnashib berganligingizni biz intayin tashakkurimizni bildiramiz. Dastlabda men shirkatimiz haqida qisqacha bir tushuncha berishni muvaffaq ko'rdim. Biz bir necha yil burun o'rtaq tuyg'u va o'rtaq g'oyaga ega bir necha do'stlarimiz birlikda biz qachongacha fan texnika sohasida o'zimizning nisbasini izlab boqmaymiz. Bu sohada biz qachongacha tavakkul qilib boqmaymiz degan bir istak bilan shu elektron ushur sohasiga kirib chiqishni qaror qilgan va tanlagan edik. Bir necha yillik tirishchanlikdan keyin azli so'zligidek bir narsaga erishdik. Endi eng dastlabda biz hozir qilayotgan ishimiz ko'chma uskuna va ko'chma to'rlarga munosabatli bo'lg'achqa, tövanda biz dunyoning bu jihatdagi qisqacha taraqqiyoti va hozirgi ahvolini bir necha sonliq ma'lumotlar orqali eslab o'tibmiz. 2011-yili butun dunyo bo'yicha Google shirkatining Android mashg'ulot sistemasidagi aqliy telefonlarning bozor egallash nisbati 52%. Mal chiqarish soni bo'lsa 237 million donaga yetgan. 2012-yili bo'lsa Almış shirkatining iOS mashg'ulot sistemasidagi aqliy telefonlarning bozor egallash nisbati 19.1%. Mal chiqarish soni bo'lsa 93 million dona bo'lib, aqliy telefon ishlab chiqarish miqdori tunji qatim tarixda biz uylarda ishlatayotgan oila kompyuterlarini eshib ketgan. 2012-yil bo'lsa, butun dunyoda ishlab chiqarilgan aqliy telefonlarning soni 700 million donani eshib ketgan. Bu yana biz ishlatayotgan padlarni o'zishganmaydi. Bu sohaga munosabatli nurg'unlagan statistik ma'lumotlarning faqat intayin oz bir qismi. Lekin mana mushularning o'zi orqali biz balkim mushu soha haqida bir asl yepushiga erishishimiz mumkin. Demak, insonlarning taraqqiyot tarixiga biz shundan nazar soladigan bo'lsak, mayli ibtidoiy jamiyatda insonlar o'tning va tumirning qanday ishlatilishini bayqagandan boshlab, toki yaqinqi zamondagi g'ur mashinasining kashf qilinishi, undan keyin tokning, elektrning kashf qilinishi qatorliq dunyo tarixida biz insonlarning tarixini cho'nqur o'zgartirib tashlagan nurg'un kashfiyotlarni eslaymiz. Biz tilga olgan yezilik jamiyati, chorvachilik jamiyati, kapitalizm jamiyati degan jamiyatshunaslar bo'lib chiqqan har xil jamiyat formalari mohiyatda ma'lum bir yadroliq texnikaning shu jamiyatga egagan ta'siri orqasida maydonga kelgan va shu nomlar bilan atalgan. Xuddi shunga o'xshash biz bugungi davrda shu ko'chma to'rning bizning butun turmushimizga singib kirishidan iborat biz reallikning ichida yashayotimiz va bizning turmushimizni bilib bilmay cho'nqur o'zgartirib tashlayotdi. Masalan, biz ilgari ishxonada 99-yildan boshlab deydi, Urumchini hisoblaganda. Bizning to'rga chiqishimiz, to'rdagi mashg'ulotimiz 99-yil 2000-yillardan boshlab to'rxonlarda va hukumat organlarining ishg'ollarida, keyin asta-asta oilalar qadar kengayishga boshlagan.
vaqtda to'rga chiqish uyda ishxonada elib berilgan faoliyat edi. Hala bugungi kun kelganda, yana 10 yilga yetmagan yoki 10 yildan uzoqroq vaqt ichida biz to'rga ishxonada va uyda emas, balki ham minib yurib, sayohat qilib, o'ltirib, hatto yetib to'rga chiqa oladigan bir imkoniyatga erishdik. Ammo bu imkoniyat bizning turmushimizga mana shunday zo'r ta'sirlarni o'zgarishlarni olib kelmoqda. Bugungi kunda biz ko'tarib olgan telefon yoki yenimizga ko'chma uskunamiz bizga nisbatan nuqul bir so'zlashgan vositadan iborat emas, balki biz o'rganish qildigan, biz kitob o'qiydigan, jurnal o'qiydigan, dunyoning yangiliklaridan vaqtida xabar bo'lib turadigan, hatto xohlasak ko'ngil ochadigan bir, biz ayirlanmaydigan bir vositamizga aylandi. Bugungi kun kelganda xuddi telefon, aqliy iqtidorli uskunlar bizning 6-chi hatto 7-chi sezgimizga o'xshash bizning badanimizning bir qismiga aylanib qoldi. Tuvanda biz dunyoda hammamiz bildigan bir necha ijtimoiy aloqa to'rbatlaridagi ba'zi sonliq ma'lumotlarni ko'rib o'tamiz. Chunki ko'chma to'rning taraqqiyoti yuqori. Hozir biz deyotgan mana bu danglik shirkatlarning ijtimoiy aloqa to'rbatlari orqali bizning turmushimizga cho'ng ta'sirlarni ko'rsatdi. Buning ichida biz faqat Amerikadagi Facebookdan misol olsak, bugungi kun kelganda qurilg'ili taqi 7-8 yilga yetmagan bu shirkatning internet to'rida jug'rofiylik, madaniyat va din chekchigilarini bosib o'tib, xuddi bir hech qanday bir hokimiyati bo'lmagan siyosiy qurilmasi mavjud bo'lmagan. Ammo bir turkum o'rtaq fikr, o'rtaq ideyadagi kishilar yig'ilgan bir so'ringa aylandi. Hatto ba'zilar o'qishda buni internetdagi eng chong davlat deb ataydi. Mana mushularning ichida tuan mo'lcharlaganda hozir Uyg'ur avlodlarining o'sha ijtimoiy to'rlarga qatnashishi, ijtimoiy aloqa to'rlarga shularga ishtirok qilish, izchil qatnashayotgan kishilarning soni 400 ming atrofida deb mo'ljallanmoqda. Masalan, misol olsak, bizning shirkatimiz ishlab chiqargan Bilkan ko'p tillik lug'ati Almaning, ya'ni Alma shirkatining app bozorida e'lon qilinib, 2 kunga yetmagan vaqt ichida tushirilish qitim soni 10 mingga yaqinlashdi. Endi biz bu yerda shuni so'raymiz, nima uchun? Bu ko'chma to'r nima uchun bizni shuncha o'ziga xumo qilib oldi, shuncha jalb qilib oldi? Buning sabablari ko'p bo'lishi mumkin. Buni psixologiyalik yoki jamiyatshunoslik nuqtasidan bir ilmiy javob berish tegishlik bir ilmiy tema deyish mumkin. Ammo biz tushunishroq so'zlaganda balkim tuvandagi nurg'un sabablar buni tushuntirib beradi. Ko'chma to'rlarning kengayishi hamma odamning buni erkin chiqarishiga ergishib, kishilar o'zining sadosini anglata oladigan bir so'ringa erishdi. Bu sadoni anglitishda boshqalar o'zining qalb sadosini anglata oladigan bu so'rinda hamma odam barobar daraja nufuz farqidan hal qilgan holatda o'zining sadosini anglata oldi. O'xshash ideyadagi kishilar, fikrdoshlar, davlat, millat, din cheklimizga uchramasdan birga keladi. Ma'lum faoliyatlarda o'rtaqlasha oldi. Shuning bilan birga bu ishlatish, mashg'ulot qilish intayin qulay bo'lg'achqa, kishilar avtobusda o'tirib, aeroplanda o'tirib, tomoq yeb, hatto yetib, nihoyat qulay mashg'ulot deb boralg'achqa bu kishilarning texnik ishlatishini maydonga kelgan bir sabab bo'lishi mumkin. Shunda adamı ba'zilarida bu to'r, ya'ni bu ijtimoiy aloqa to'rlari hamma odam o'zining ig'ziga kelganini joylaydigan, bildirlaydigan so'rin, tarqatilayotgan uchurlarning rost yolg'onligini ayirmoq bek tez. Fitna fasod urg'uni chachadigan bir joy bo'lib qoldi deyishdi. Mayli biz uning yaxshi tarafini deyli, yomon tarafini deyli. Biz yuzlangan reallik yoki biz qutulanmaydigan reallik shuki, biz shuning ishida yashayotimiz. Biz balkim qilishga tegishli ish qanday qilganda eng zo'r darajada o'zimiz erishgan bu imkoniyatdan foydalanib va o'zimizning manfaat uchun ish qilishdan iborat. Masalan, shu to'rlarning kengayishi, kishilarning ijtimoiy aloqa to'rlariga qatnashishiga ergishib, kishilarning jamiyat ishlariga aralash salmoqi va ijtimoiy nazorat kuchaytirildi. Masalan, misol olsak, o'tgan yil va oldingi yillari shu to'rda pash qilingan poraxo'rlik anzilimi ko'p bo'ldi. Shu orqali hukumatning qonunining jazosiga muvofiq jazosini o'tdi. Ondan keyin ilgari kishilar xabarni maxsus televiziya stansiyalarning, gazet jurnallarining kasbiy muxbirlari tomonidan xabar anglagan bo'lsa, bugungi kunda qo'lida bir aqliy telefon va bir odam o'zi xohlagan holda muxbir bo'la oladigan, o'zining xabarlarini dunyoga anglata oladigan bo'ldi. Kichik narsalar desak, yo'qolib ketgan narsalar tepildi. Shuning bilan birga xalq cho'ng shirkatlar ustidan ularning mahsulotining sifati haqida chatoqlarini pash qila oladigan. Ilgirki o'qir egiz shirkatlar xalqqa o'zining mahsuloti haqida kamtarlik bilan tushuncha berishga majbur bo'ldi. Yana blog sababi tufaylidan ba'zi davlatlarda hatto cho'ng siyosiy o'zgarishlar yuz berdi. Masalan, o'zligidan tashkillangan
yani saxovat ishlari olib berildi. Masalan, 2013-yili 4-oyning 15-kuni Xotanda bir cho'ng o't ofati yuz berdi. O't ofati yuz bergan shu vaqtning o'zida va atisi nurg'un kishilar shu o't ofati yuz bergan suratlarni telefon orqali, ko'chma uskunalar orqali tarqatdi va hamma kishilar shu vaqtning o'zida shunday bir ishni bulab yuz berayotganligini birla vaqtidagidek xabar topdi. Shuning bilan birga atisi va o'gini mushu xabarning turkisida o'zining qarindoshlariga yordam qilishni xohlaydigan saxovatsuyor kishilar shu ko'chma to'r vositasi orqali bir yerga keldi va o'zining xalqiga o'zining mehribonligini yetkazish imkoniyatiga erishdi. Mana bularmi bizning turmushimizga kelgan bir ta'sirlarning bir misolidan iborat. Demak, mana shunday bir ko'chma to'rdan iborat bu aloqa vositasi bizning butun turmushimizga singib kirdi. Lekin 10 million nüfusga ega, o'z oldiga mustaqil tili va yezig'i bor bu millat bu aloqa davrida yana bir koni masalaga duch keldi. Ya'ni biz PC kompyuter davrida o'zimizning yezig'ini kompyuterga tunutanmaslikning azobini 10 necha yil tortgan bo'lsak, bugungi kun kelganda yeziq masalasi bu ko'chma uskunlarda yana bir cho'ng masalaga aylandi. Shuning bilan biz Bilkan shirkati kuchimizdan yetgancha tuandagi bir nechta xizmatlarni qilib boqdik. Biz maxsus tarjima guruhi tashkillab, aqliy fonning asosiy mashg'ulot sistemasi bo'lgan Android mashg'ulot sistemasini bevosita inglizchadan tarjima qilib chiqdik va tarjima qilgan takrorlanmaydigan so'zlarning soni 20 mingdan ortiq. Jumlalarni 10 necha mingdan oshib ketdi. Shundan birga sistemaning uyg'urchini shu tigidan yadrosini qo'llaydigan bo'lishini amalga oshirdik va yerliklashtirish xizmatini o'ngishli tamomladik. Shundaqla tarjimada atalg'ularni qiliblashtirish uchun biz maxsus til mutaxassislarini taklif qilib, til yoziq komissiyasi va boshqa o'rinlardan 100 ga yaqin atalg'uning uyg'urchasini o'lchamlik qiliplashtirib chiqdik va bekitib chiqdik. Shuning bilan birga biz ana tildagi aqliy iqtidorli uskunlarni mahsulotlashtirib, muvofiq bahoda xalqimizga sundik. Hozirga qadar biz 8 xil yanfon, ya'ni aqliy telefon, 2 xil pad, Bilkan jam kompyuteri va simsiz router qatorliqlarni ishlab xalqqa sundik. Shuning bilan birga bizning programma loyihalash guruhimizdagi azmatlarimiz shularning tirishchanligi bilan biz Almanning iOS supsida ishlaydigan va Android supsida ishlaydigan applarni tuzib keng ishlatuvchilarga sundik. Masalan, Bilkan ko'p tillik lug'ati, Bilkan xabarlari, harf taxta qatorliqlar va uningdan boshqa bolalarning matematika va ilmga o'rganadigan uşaq applarni tuzib chiqdik. Endi bu yuqorqisi bizning hozirga qadar qilgan ishimizdan iborat. Endi hozir biz boshlagan bir necha turni qisqacha tunishtirib o'tibmiz. Biz yana bizning yosh o'smirlarimizning ilm fanga bo'lgan qiziqishini qo'zg'atish va kelgusidagi bir yosh elektron injenerlarni maydonga keltirish va shuningga bir qiziqtirish maqsadida biz navbatda aqliy iqtidorli o'yinchoq turini rasmiy boshladik. Bu haligi rasmiy ma'nodagi mashina odam, ya'ni robotning o'yinchoqlashtirilgan, oddiylashtirilgan shaklidan iborat. Bumi shularning saviyasiga loyiq holda bolalarning saviyasiga loyiq. Biz oddiy programma tuzish orqali shu uskunlarni o'zi xohlagan narsalarni yasab harakatlantira oladi. Biz buni balkim bizning yosh o'smirlarimiz uchun bir tarbiya va ma'arif protsessi bilan ta'minlashni maqsad qildik. Endi bizning kelgusida qilmoqchi bo'lgan ishlarimizni nazarga tushirib olsak, bugungi kunda yoki har bir davrda ma'lum texnika bir mezgil butun dunyo ilm-fan sohasining bir g'ol iqiniga aylangan. Masalan, ayni vaqtdagi to'plashtirilgan Tokyoli yoki elektron tarixini nazarga soladigan bo'lsak, biz buni bilmikimiz tas emas. Ba'zilar shunday deydi, Yaponlarning shu ushur texnik sohasida keyin qilishi bilan uning elektron davrdagi yaratgan o'rni Amerikaliklar tomonidan egallab olindi deb. Ya'ni ma'lum bir texnikaning maydonga kelishi shu texnikaning muhimligini bilgan sezgir millatlar tomonidan qancha burun bayqalsa va tutilsa, balki u millatlarning ijtimoiy va iqtisodiy o'rniga va madaniyat saviyasiga zo'r ta'sirlarni ko'rsatishi mumkin. Biz shuni nazarda tutib, kelgusida kengayish ehtimoli bor deb qaragan shu mashina odam, robot sohasiga biz diqqatimizni berdik. Balkim qisqa vaqt ichida biz mashina odamlarning bizning ishxonlarda, zavodlarda, uylarda xizmat qilishini ko'rishimiz mumkin. Uyimizga oila elektr uskunalarining hammasi butunlay aqliy iqtidorli qilib bizning ovozimiz, ya'ni bizning gapimizni tunuydigan, anglaydigan. Biz knopka ishlatish yoki ma'lum bir uskunni hapilish bilan emas, o'zimizning gap orqali boshqara oladigan bir kun kelishi mumkin. Bu vaqtda biz yana uchraydigan qiyinchilik, ya'ni ana tildan iborat. Ya'ni tilimizni tunutanmaslikdan iborat. Chunki
boshqa ishlab chiqargan u robotlar o'zining tilini tunuydigan shaklda yasaladi. Bunda kim shunday bo'ldi? Shu biz uchraydigan qiyinchilik qanday qilganda shu uskunlar bizning gapimizni anglaydigan uskunlarga aylana oladi. Shu biz hozirdan boshlab shuni tunutishga bir tadqiqot xizmatini baldurroq boshladik. Demak, yuqorilarni biz qilgan ishlarni, qilayotgan ishlarni, shundaqli kelgusida qilmoqchi bo'lgan ishlarni agar biz bir jumla so'zga yig'inchoqlashga to'g'ri kelsa, bizning shirkatimizning maqsadi va g'oyasini aks ettirib berilishi mumkin. U bo'lsa-mu biz ona tilini tunutimiz uskuniga hammaga. Ko'pchilikka rahmat. Rahmat Abdurunjon akamga. Tuanda faoliyatimizning mukofotli chek tortish qadam bosqichiga keldik. Bugungi faoliyatimizda chek tortish usul orqali mushu kelgan mehmonlarimizdan 3 nafar talalik mehmon tanlab chiqildi hamda ularga 100 yuan, 250 yuan va 650 yuan qimmatidagi Bilkan mahsulotlari sovg'a qilindi. Bu chek tortish usuli qanday bo'ldi degan chaqda chek tortquchi tortgan chek nomerining eng oxirgi 4 xonasi bilan qo'lidagi taklifnomadagi chek nomerining eng oxirgi 4 xonasi birdek bo'lgan mehmon mushu talalik mehmon bo'ldi. Unda bo'lsa bugungi birinchi talalik mehmonimizni tortib berishga shirkatimizning yumshoq detal bo'limidan Habibulloh apandimni taklif qilsak. Qani, marhamat. Habibulloh apandim uzoq yillik tajribaga programmer Windows, Android, iOS qatorliq ko'plagan usullarda programma tuzish ixtiyoriga shirkatimizning g'olliq programmeri. Qani bir tatib bering. Qana shu oxirdagi 4 nomerni bir o'qib beramsiz? Uyg'urcha. 0 F A Y. Ya'ni 0 F A I Uyg'urcha chiqsaq. Inglizcha chiqsaq 0 F A I. Mushu birdek bo'lgan tomoshabin hozir bugun vaqtimiz hozir sal qisqaroq bo'lg'achqa yig'inimizdan keyin bizda aloqalashsanglar biz shu qimmati 100 yuan bo'lgan Bilkan simsiz kunuk taqsh bilan mousni sovg'a qilamiz. Rahmat sizga. Maslahat chiqamiz. Bugungi yig'ilishimiz elektron fan texnikasi sohasidagi va shuning munosabatli yig'ilish bo'lgandan keyin albatta yumshoq detal va qattiq detaldan aylanmaydi. Tuanda shirkatimiz yumshoq detal bo'limidan Ali Arkin apandimni yumshoq detal to'g'risida so'zlab berishga taklif qilsak, marhamat. Assalomu alaykum. Faoliyatimizga qadam tashrif berganingizga rahmat. Bizning bu qadimki ko'chma uskunlar app tuzish mukofot musobaqaning bu faoliyati mukofotlash faoliyati bo'lishi bilan birga yana bizningki yilda bir qatim o'tkazmoqchi bo'lgan ijodiyatchilar yig'inimizning bir qismi. Shunga va texnikalik tema to'g'risida men bir ozroq omibab tema so'zlay. Bu temani so'zlashdan ilgari bir ishga atalg'iga izohat bersam, bu yerda deyilgan ko'chma uskuna biz hozir ishlatayotgan telefon, pad yoki o'yin uskunalariga o'xshash yenimizda app yig'iladigan, chakma kontrol orqali mashg'ulot qilinadigan aqliy iqtidorli uskunani ko'rsatadi. Ya'ni biz odatda ko'p ishlatayotgan telefon, pad deganlar shu. Endi bu yerdagi app degan atalg'i asli kelib chiqishi mundaq. Biz Uyg'urchada ko'pincha bu kompyuter qarshılaydigan yumshoq tilni programma deymiz. Buni inglizchada application program, application software degandek nomlar bilan ataydi. Endi yanfon, pad qatorliq uskunlar paydo bo'lgandan keyin buning o'ziga xos shundoq yumshoq tillari, yana programmalari paydo bo'ldi. Bu programmani inglizlar qisqartib, applicationni qisqartib app deb olgan. Bu amaliyotda shu biz kompyuterda ishlatgan programmalarningki kichiklaytirilgan shakli. Biz bu Uyg'urchada buni programma degan gapni va yanfonning programmalariga moslashtirib boshqacha atalg'i olmagandan keyin app degan atalg'i Uyg'ur tilimizga yaqin keldi-ki, mushu bo'yicha ishlatib kelyapmiz bir qancha yildan buyon. Andan Tilazor komitetininki ko'chma uskunlardagi atalg'ini bekitgan vaqtda bu app degan gap shu bo'yicha bekitilgan. Endi so'zmoqchi bo'lgan asli temamga kelsam, hozir ko'chma uskunlarning bo'libmi yanfon, pad yana taxt kompyuterlarningki mashg'ulot sistemalari iOS, Android, Windows Phone, Symbian, BlackBerry qatorliq bir qancha mashg'ulot sistemalarini o'z ichiga oldi. Bu uskunlar
ko'p. Uning mashg'ulot sistemasi o'xshamagan bo'lg'achqa programma tuzuvchilarga nisbatan bir uskundan yana bir uskunga ko'chish sal og'irchilik. Yana Android programma tuzish uchun bir xil til o'rgandi, masalan Java. iOS programma tuzish uchun Objective-C deganga o'xshash boshqa til o'rgandi. Bu hamda sal og'irchilik. Men program tuzuvchilarga ba'zi qulay usullarni o'zim yakunlagan tajribalarni tunishtirib o'tmoqchi. Ko'chma uskunalarga app tuzish muhiti yana Androidga Java tili va Eclipse. Java tili Androidga program tuzadigan asosiy til, ya'ni ko'ngildagi tili. Eclipse bo'lsa ochiq kodliq, haqsiz programmalaylash muhiti. Bu Android barliq kelishini ilgari mavjuddi. Java, C, C++ qatorliq tillarga, JavaScriptlarga program tuzildi. Google Androidni e'lon qilgandan keyin buningki app tuzish muhitiga o'xshab shu Eclipse'ni tanlagan. Eclipse vaydilgandek haqsiz ochiq kodliq, bu biz bevosita tushirib tanishib ishlata olamiz. Eclipse kod yozish, sinash, sozlash, ya'ni debug qilish, taqlidlash, uskunda bevosita ijro qilish qatorliq barliq mashg'ulotlarni o'sha Eclipse'imizda bevosita ilib bag'loldi. Yani Eclipse'ning tushirish adresi bor. Buninkida Androidga program tuzish uchun Google tarqatgan ADT degan qurolni qatnashga to'g'ri keldi. Ya'ni Android Development Kit Tools. Bizning tavsiya qilganimiz Google yangidan Eclipse bilan ADT ni birlashtirib bir qurol tarqatgan, buni bevosita qachon bilan ishlatganlar tanishish oddiyroq. Buning tushirish adresi bu yerda. Uningdan boshqa Ulishgun Google'ninki I.O. ijodiyat yig'inida, yillik yig'inda Google yangi bir tahrirlagichni e'lon qildi. Ya'ni Android Studio deb. Bu hamda ba'zi ixtiyor jihatda qulaylik, masalan, ko'rinmayuz degandek jihatlarda aslidagi Eclipse'dan yaxshiroq. Balki bundan keyingi tanlash mushuk qilishi mumkin. Yana bir ijodiyat muhiti iPhone, iPadlarga program tuzilgan Objective-C programma tili va Xcode tahrirlagich. Bu olma o'zi tarqatgan tahrirlagich, yana iOS'ninki tahrirlash quroli Xcode. Objective-C iOS Xcode'da bevosita program yozadigan birdan-bir til. iOS uskunalarga program tuzishning bir ortiqchiligi buningida MVC qurilmasi ishlatilgan. Bu boshqa qurollarga nisbatan sal ortiqchilikqa ega. Kod yozish, sozlash, taqlidlash birgalashgan. Taqlidiy uskunda programmani ijro qilib ko'rildi. Bir kamchiligi iOS uskunalarining programmasini tuzgandan keyin uskunda bevosita sinig'il olmaydi. Ya'ni taqlidlik ishda sinaymiz, bevosita sinash uchun olmaning hisobini olish kerak. Bu haqliq. Tushirish adresi bu yerda. Üçüncü program tuzish muhiti .NET Subse va Visual Studio. Microsoft oilasidagi barliq mashg'ulot sistemlari .NETni qo'llaydi. Ya'ni Windows Phone, burunqi Windows Mobile, Windows CE deganlarning hammasi. Hamda .NET programmalarini odatda Visual Studio'da tahrirlaymiz. Visual Studio hozirgacha eng yaxshi program yozish muhiti deb qaraladi. Buningki program yozish, sinash, laylash hamma jihatda nayta ortiqchilikka ega. .NET programmalarini C#, VB.NET, C++, F#, uningdan boshqa uchinchi tarafning nurg'un .NETni qo'llaydigan tillar bor. Shuni xohlagan bir tilda program tuzgan bo'ldi. Ya'ni birga birlashgan IDE. Hamda Visual Studio'ningki bir qancha xil nashrlari mavjud. Ya'ni chaqqan nusxasi Express nashri. Bu haqsiz o'rganuvchilarga ajratilgan. Buni bevosita tushirib, o'rganib programma tuzgan bo'ldi. Professional nashri, undan Tem System nashrlari va bu kollektiv muhitda program tuzishga ishlatildi. Tushirish adresini ostiga chiqarib qo'ydim. Bu yerda ko'rib bo'lmaydi. Buni Bilkan shirkatining blogiga chiqarib qo'ymoqchi. Adresini shu yerdan ko'rib, keyin paylansanglar bo'ldi. Yana bir ijodiyat muhiti PhoneGap. Hamda HTML5 dunyoga kelgandan keyin tor dunyosidan nurg'un yangiliklar barliq keldi. Yana tor betlar burunqi an'anaviy tez betdan ustal yuzi programmalarga o'xshash har xil ixtiyorlarni amalga oshiradigan ko'rinmayuzlarmi alaydi bo'ldi. Hamda JavaScript burun HTML ga yondashtirib ishlatiladigan bir oddiylam qo'lyozma tili. Ya'ni odatdagi ixtiyorlarni amalga oshiradigan HTML5 barliq kelgandan keyin buningki ishlatish doirasi ko'paydi.
Bununki de nurgun kolaylık teknikler barlık geldi. Hem de HTML5 deganimiz HTML, CSS, JavaScript üçünün yığındısı. Muşundan faydalanıp tuzulgan torbat programması. Hem de PhoneGap degan nima desek, biz HTML5'ten faydalanıp nayte çıraylı torbatlarni yasalaymiz. Bu yasagan torbatlarni yan fon yoki boshqa kompyuter qatorliq uskunalarda odatdagi appga o'xshash shaklda ijro qilish bu PhoneGap'ninki yetmoqchi bo'lgan maqsadi. Ya'ni bunikida aslidagi normal HTML programmasini HTML5 tuzilgan bir dona torbat ko'rsatadigan kontroldan foydalanib bo'loqlab uskunaga moslashtirib chiqarib beradi. Buning yana o'zi bir qism IP bilan ta'minlangan HTML5da amalga oshirib bo'lmaydigan iqtidorlarni amalga oshirib bo'ldi. PhoneGap'ninki yana bir ismi Cordova, bu Apache kelishimida taqitilgan haqsiz uchiq kodliq. Buning asli ijodchisi PhoneGap'ninki Nitobi degan bir shirkat, keyin hammamiz biladigan Adobe shirkati sotib olgan aslidagi Flash qatorliq davri surgan yumshoq tillarni ishonlab, o'rniga HTML5 ni dasatmoqchi. O'sha shunday yaxshi bir turni o'ziga qo'shib oldi. PhoneGap boy degandek HTML5, HTML, CSS, JavaScript 3 texnikaning birlashmasi. Bundan foydalanib biz normal bir tor programmasi yasaymiz. Endi buni PhoneGap o'zi bir package qilib biz ishlatmoqchi bo'lgan uskunaga moslashtirib chiqarib beradi. Bu yerdagi uskuna Android, iOS, BlackBerry yoki boshqa odatda ko'p ishlatilgan barliq ko'chma mashg'ulot sistemlarininki hammaga programmani chiqariladi. Yana bu yerda deyilganlik biz programmani bir qatim tuzib, buni barliq mashg'ulot sistemlarida bevosita ishlata olamiz degan gap. Ya'ni asli kodni hech qanday o'zgartirishning hojati yo'q. Bizning shirkatimiz hozirgacha 30 dan ortiq yumshoq til tuzdi. Buning ko'pinchisi Android mashg'ulot sistemasida, yana kelib Java'da tuzilgan. Ondan bir qancha appni shu PhoneGap'dan foydalanib tuzgan. Buni Android nashini yasagandan keyin bevosita iOS nashini anayda tizliklar chiqarildi. Hech qanday kuch ketmaydi, shunday chiqargan. Endi PhoneGap qo'llaydigan mashg'ulot sistemlari iOS, Android, Windows Phone, BlackBerry, Symbian, Bada, ya'ni bu Samsung shirkatining mashg'ulot sistemasi, WebOS, ya'ni HP setib olgan mashg'ulot sistemasi. Shularning hammaga bir qatim programma tuziblar chiqarildi. Bu hamda HTML5 tilini bildigan boshqa muhitlarga program tuzishni o'rganib bo'lmagan yoki ba'zi qiyinchiliklar bo'lsa, buningkidan foydalanibmi nihoyat yaxshi applarni tuzgili bo'ldi. PhoneGap'ninki foydalanish materiallari qo'llanmalarni o'zining tor bekitida ta'minlagan nihoyat tafsiliy tushirish adresi shu PhoneGap tor betida bor, yana GitHubdan tushirib olsak bo'ldi. Hamda yana bir ijodiyat muhiti C# tili va Xamarin. Xamarinning kelib chiqishi bunday. .NET programma tillarini biz bilamiz, .NET supasini. Bu programma ijod qilish va korxonada qo'llanmani qo'llanish bo'lsin yoki ustal yuzli programmalar bo'lsin, nihoyat qulayliklarni olib kelgan. Ya'ni biz nihoyat tez suratda asoslan yumshoq tillarni tuzib chiqa olamiz. Hamda .NET 2000-yili e'lon qilingandan keyin bir turkum yumshoq til injenerlari shu .NETni Linux mashg'ulot sistemasiga yo'tkazish uchun xizmat qilishga boshlagan. Buningki tunji ishlagan turini Mono Project degan nomda e'lon qilgan. Keyincha bu Mono Projectni hammamizga ma'lumliq tor yumshoq til shirkati Novol shirkati setib olgan, ya'ni o'ziga qo'shib olgan 2003-yili. Novol shirkati izchil taraqqiy qildirib kelgan. 2011-yilga kelgan vaqtida Novol shirkatini Attachment degan yana bir cho'ng shirkat qo'shib oldi. U shirkat qo'shib olgandan keyin bu Mono Projectni mang'uzgan nurg'un injenerlarni ishdan bo'shatdi. Shunlar Mono Projectniki taqdiri bir xil qorong'u bo'lib qoldi. Bu vaqtda burunqi shu Mono Projectga mehrivon injenerlar yana qaytadan Xamarin degan nomda buni bevosita ko'chma uskunlarga yo'tkazish uchun yana bir tur qurib bu Xamarin muhitini barliqqa keltirdi. Bular barliqqa keltirgandan keyin bu 10 yil asli Mono Project qilishgan. Buning igidorlik huquqi Attachment degan boshqa shirkatda. Bu o'zi qilgan narsani keyin o'zi ishlaydigan ishda igilik huquqi masalasi kelib chiqib,
qayta yozishga to'g'ri kelgan nurg'un kodni. Keyin aslidagi Novel shirkati, ya'ni Attachment'ning bola shirkati yarashtirish kelish orqali bu Zamaringa aslidagi Mono Project'ning kodlarini ishlatish huquqini bergan. Hozir bu xilim muqimlashib yaxshi holga keldi. Uni Zamarinning asosiy programmada tuzish tili C#.NET'da eng ko'p ishlatilgan til. Java bilan yaqin ikki tilning qolgan birini bilgandim ishlatiladi. Endi Zamarin'niki program tuzish muhiti Zamarin Studio burun qismi Mono Develop'ti. Hozir Zamarin Studio deb chiqdi. Uningdan boshqa dunyo bo'yicha birinchi o'rnda tahrirlash muhiti Visual Studio'ga bir qo'shilma holatda qatilib, Visual Studio'ning ustida C# program tuzildi. Bu deganlik biz Visual Studio'ni foydalanib Android, iOS'ni programni tuzalaymiz degan gap. Zamarin Studio'da kurnuzlaylash, kod yozish, sozlash hammasi birgalashgan. Yana boshqa tahrirlagichlarga o'xshash. Yana buningda biz bir qatim kod yozib, o'xshamagan mashg'ul sistemlarda uni programma qilib chiqara olamiz. Masalan, programmani bir qatim tuzamiz, uni Android'da, Windows Phone'da, iOS'da ayrim nashrini chiqarib ishlata olamiz. Endi bu deganlik programmani bir qatim tuzsak, butunlay o'z betlamayotgan boshqa narsada ijro qilib bo'ldi degan gap emas. Garchi til bir asos kod o'xshash bo'lsa-mu, bu o'xshamagan mashg'ul sistemlarning UI'ga nisbatan talablari o'xshamaydi, qurilmasi o'xshamaydi. Shunga buning asosiy kodini, ya'ni kasbiy logika qavati, mulozimat qavati deganlarni ayrim yozib olib, UI'ga munosabatli qismlarini o'xshamagan mashg'ul sistemasiga ayrim yasaymiz. Faqat UI qismidan o'zgarsak, kodimiz bevosita ishlaydi. Bizning shirkat tuzgan programmalardan iOS mashg'ul sistemasiga tuzgan lug'atdan balki ko'pchilikning xabari bor. Bu lug'atning asli ombiri Windows muhitida ishlatish uchun tuzilgan, burun C#'da, .NET'da. Keyin biz buni Androidga o'tkazib, Javaga o'tkazib ishlatgandik. Undan keyin iOS program tuzish ehtiyoji bo'lgan vaqtda biz aslidagi nurg'un kodni bevosita ko'chirib ishlatdik. Ya'ni shu Zamarin'niki foydasi bilan. Va Zamarin Studio'ning ko'rinishi mana bu tushirish adresi zamarin.com dan tushirib olsak bo'ldi. Ko'pchilik rahmat. Alijon rahmat. Tuanda yana shu mukofotlik cheklatish faoliyatimizni davomlashtirsak, mukofotga erishgan mehmonni saniy tahlil qilmaslikda ikki sabab bor. Birisi vaqtimiz sal qisqa bo'lgan, ikkinchisi shu ba'zi mehmonlar saniy chiqishdan sal xijilda emasmi? Shuni taklif qilmadik. Lekin mehmonlarimizdan cho'qim maydondan chiqib unutib qolmay shu mukofotni bizdan olishini umid qilamiz. Bugungi ikkinchi talablik mehmonni tartib qilishga shirkatimiz Yumshoq Tal bo'limidan Dilmurod apandimni taklif qilsak, Dilmurodga saniga. Dilmurodga ko'p yillik tajribaga programmer shirkatimiz Yumshoq Tal bo'limining tayanch kuchi hisoblanadi. Oxirgi to'yxonasi 107 ekan. Muborak bo'lsin. Rahmat. Ashman. Endi oxirgi xonasi 107 bo'lgan mehmon bir qo'lingizni bir ko'tarib olsangiz, bir ko'rib olsak. Bu cho'qim bor. Rahmat. Sizdan do'stlar, mush Dilmurod akamda omonatingiz qoldi. Sizning sovg'ingiz bahsi 250 qiymatidagi Bilkan Rotary. U bek yaxshi narsa hamda simsiz to'rni simliq qilib turdi, simliq to'rni simsiz qilib turdi. Yana app yurishga applik zararlik hisoblandi. Yumshoq tal to'g'risi to'xtalib o'tdik, hamda qattiq tal to'g'risi to'xtalib o'tmasak, to'g'ri yaxshi bo'lmaydi. Shunga bu to'g'risi to'xtalib o'tishga elektron fanlari injeneri hamda shirkatimizning direktori Yasinjon apandim taklif qilamiz. Qani marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Shirkatimiz tashkillagan bu faoliyatga qadam tashrif qilganlarga ko'p rahmat. Men oldi bilan shirkatimizning ishlab chiqargan mahsulotlari ustida qisqagan to'xtalib o'tay. Bizning tunji mahsulot ona tilimizdagi aqliy iqtidorliq uskuna Bilkan Pad. Undan keyinlar biz o'zimizning iste'moliga mos bo'lgan bir yurish aqliy yon pullarni ishlab chiqardik. Mayli
pad mahsulotimiz bo'lsin, mayli aqliy iqtidorliq yanfullarimiz bo'lsin, bu mahsulotlarimizningki alayliklarni umumlashtirib tuvandikdek bir qancha nuqtaga mujazzamlashga bo'ldi. Buningdagi asosiy sistem jihatdagi o'zalliklar so'zga to'xtalsak, birisi bu mahsulotlarimizga o'zimizning ijodiyat natijasi bo'lgan Uyg'urcha Android qachongan bo'lib, ko'rinma yuzi butunlay Uyg'urcha, xanzurcha, inglizcha qatorliq boshqa tillarni o'rtaq qo'llaydi. Shundaqla Uyg'urcha kirgizgich qachlangan sistemning har qanday bir yoziq kirgizish o'rniga Uyg'urcha bemalol kirgizishga bo'ldi. Shundaqla Uyg'urcha, Qozoqcha, Qirg'izcha qatorliq milliy til yoziqimizda ishlangan tor bekat mazmunlarni normal ko'rsatiladi. Unda boshqa bizning mahsulotlarimizda yana nurg'ulg'an qo'llanishdan applar to'plashtirilgan bo'lib, bular asosliqi ma'rif, tarbiyalash tipidagi, o'rganish tipidagi applar, xabar applari, shundaqla Uyg'urcha, inglizcha, xanzurcha, arabcha, ko'p tillik lug'at, shundaqla uskunlarimizda ta'minlangan applarni tushirishga qulaylik bo'lish uchun ta'minlangan Android app bozori. Biz bu yumshoq detallarimizni, ya'ni bu ko'chma uskunlardagi applarimizni o'zimizning uskunlar bilan ta'minlab qolmay, yana keng iste'molchilarga internet orqali taqatdiq. Bu taqtish supimiz Bilkan app bozori. Hozirgacha shu bizning app bozoridagi tushirish statistikaga qarag'an vaqtida kirgizgich, xabar, ko'p tillik lug'at qatorliq applarning tushirish qatim soni 50 mingdan oshdi. Men shirkatda qattiq detal va sistema ijodiyat guruhiga yetakchilik qilaman. Biz bu guruh asosan tuvanligida xizmatlarni ishlaymiz. Birisi biz mashg'ulot sistemasi, ya'ni shu uskunlarimizda ishlatilgan, ya'ni bu yerda uskuna deganimiz shu ko'chma uskuna. Ko'chma uskunlar mashg'ulot sistemasi bo'lgan tadqiqotlarni olib berish. Undan boshqa yana qattiq detal tadqiqoti, shundaqla shu qattiq detal va yumshoq detallarni o'zaro moslashtirish, ya'ni yumshoq detalni qattiq detalga yo'tkab chiqish, uni singdirish qatorliq xizmatlar. Hamda ko'chma uskunlar to'g'risida so'zlaganimizda bu ko'chma uskunlarda hozir bir qadar umumyuzli qo'llanayotgan mashg'ulot sistemalardan iOS, Android, Windows Phone qatorliq mashg'ulot sistemalar bor. Buni baya Ali so'zlab o'tdi. Bu mashg'ulot sistemalarini olma shirkati iOS o'zining sistemasini o'zi maxsus ishlatadi, sirtqi ta'minlamaydi. Android bo'lsa bir erkin sistema, buni ishlatgich salohiyati bilan xohlagancha tushirib ishlatgan bo'ldi. Windows Phone'ni Microsoft shirkatining yaqinda o'sha aqliy iqtidorli uskunligiga moslashtirib chiqargan bir yangi sistema. Buni ma'lum bir soda kelishim orqali erishib mahsulotlarni ishlatishga bo'ldi. Mushu sistemalarning ichidan biz o'zimizningki shu qattiq detal sistem ijodiyat xizmatimizda shuning uchun biz Androidni tanlab oldik. Buningda tuvandagidek sabablar bor. Buningdagi yana sabablarning eng cho'ngi uning haqsiz bo'lishi. Uningdan uning kodining ochiq bo'lishi. Undan boshqa yana bu Android mashg'ulot sistemasining yadrosi Linuxni hozirgacha intan ko'p uskunlarga yetkazib chiqilgan. Shuningdek bu Androidning yana eng cho'ng alayliklarining biri uning yo'tkilishchanligi. Masalan, uni xohlasak bir yanfonga yetkazamiz, xohlasak bir pad shakllantiramiz, yana xohlasak bir televizorimizni bir aqliy iqtidor televizor, to'nglatqo, kiralg'o, so'zitqo degandek oylik tizimlarimizning hammini shu Android sistemalar orqali kontrol qilishga bo'ldi. Demasakmi bu ko'pchilik ayon hozir bu Android sistema nuqul bu aqliy iqtidorli uskunlar ustidan qo'llanmasdan undan boshqa meditsina, sanoat kontrollash qatorliq nurg'un sohalarda keng ishlatilyotdi. Abdurimjon so'zlab o'tgandek, yana shu mashg'ulot sistemalarimizdagi, ko'chma mashg'ulot sistemalarimizdagi yoziq qo'llash masalasi yana oldimizga duch kelgan cho'ng bir masala. Bu masalalarni sal ko'rib vaqtimizda masalan Android misol olsak, bu dastlabda tarqatilgan vaqtida bizning
Uyg'ur tili yozig'imizni sistema yadroli qo'llamadi. Uyg'ur turbiket mazmunlarimizni normal ko'rsatilmadi. Shundaqla uni Uyg'ur kirgizgichmi to'plashtirilgan emas. Xatmi kirgizgil olmaydi. Endi kirgiz bo'ldi degan taqdirda sistema yadroli qo'llash chiqashmagan ekan, barimiz bizning xatlarimiz ulashmay shu harflar chechilangan holatda ko'rindi. Undan boshqa yana shu sistema yerliklashtirish xizmatlarining alayliklaridan bo'lgan vaqt rayoni, vaqt formati qatorliq yerlik alayliklar mukammal emas. Dal mushu jihatdagi masalalarni tutqi qilib turib, o'zimizning ijodiyatini boshladik. Bu jarayonda kasb sohasidagi nurg'ulg'an texnik xodimlar bilan hamkorlashdik. Bu jarayonda ishlangan xizmatlar hemen qisqacha so'zlab o'tay. Android'ninki Uyg'urcha til qo'llashni ishga oshirish uchun biz shu sistemning framework qatlamidagi Uyg'urcha til qo'llamaslik masalasini tubdan hal qildik. Uning hal qilish loyihasini tuzib chiqdik. Undan boshqa shu milliy til yozig'imizdagi to'r bekatlarning mazmunini normal ko'rsatish uchun WebKit, ya'ni to'r ko'rguvchisi amaliyotda shu WebKit degan bir proyektni kelgan. Shu biz shu proyektning ichidagi shu WebKit qatlamini Uyg'urcha til qo'llanmaslik masalasini to'liq hal qildik. Yana bu Uyg'urcha qo'llanganlik bilan boshqa tilni chetga qaqish emas, boshqa tilni aslida qo'llayotgan boshqa tilni saqlab qolish asosida biz Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz tillarini qo'llash loyihasini shu singdirib chiqdik. Undan boshqa yana Androidga qo'llanilgan boshqa uchinchi taraf proyektlar bor. Biz shularning ichidagi byudjetlarni yana Uyg'ur yozig'iga moslashtirib o'zgartirib chiqdik. Undan boshqa biz Uyg'urcha kirgizgich yasab ta'minladik, yasab sistemaga singdirib chiqdik. Shuningdek bilan birga biz sistemani butun Uyg'urcha tarjimalarni to'liqlab tamomladik. Bu tarjima xizmatimizga alohida kuch qo'shgan bir qancha shaxs bor. Ular bugungi so'rinimizga o'zining o'rnini yiroqda bo'lsa-mu, bu faoliyatimizga aktiv qatnashib, so'rinimizga ishtirok qildi. O Qashqa Pen texnik idorasidan Abduqodirjon, davlatlik boj idorasidan Qaysar akam qatorliq me'morlar. Bularning Androidni Uyg'urcha tarjima xizmatini ta'minlashda to'pisi alohida zo'r. Biz shundoq kasb ahlari bilan hamkorlik ichida sistemaning Uyg'urcha qo'llash xizmatini o'ngishli ta'minladik. Shuning bilan biz sistema jihatdagi tadqiqot xizmatlarini muvaffaqiyat tamomlangandan keyin oldida deb o'tgan qattiq detal mahsulotlarimizni ishlab chiqdik. Biz yuqori so'zlangan sistema jihatdagi loyihalarimizni Urumchi, Shanxay, Shenzhen qatorliq o'rinlarimizdagi o'sha 3 o'rinda alohida ijodiyat o'rnimiz tasdiqlangan. Biz bu yerda o'zimizning o'sha yumshoq til jihatdagi qattiq detal loyihamizni bitkazib olgandan keyin Shenzhen shahridagi sifatlik yuqori texnikalik mahsulot ishlab chiqarish iqtidoriga sharoitga ega bo'lgan xalqaro texnika talabga uyg'un bo'lgan zavodlarga vakolatdan ishlab berish shaklda mahsulotlarni ishlab chiqaryapmiz. Endi bu xil shakl masalan shu vakolatdan ishlash, shu mahsulot ishlab chiqarish bu andizasi hozir xalqaro omuzda qo'llanadi. Masalan davlat alqagan cho'ng shirkatlar var, masalan Sony, Olma, Dell qatorliq mush shirkatlarning hammasi o'zininki loyihasini o'zi tayyorlaydi. Bu ishlab chiqarish alqisga kelgan vaqtida buni shu Shenzhendagi shu yuqori texnikalik ishlab chiqarish iqtidoriga cho'ng zavodlarga ishlab berishni havola qilib shu andizda mahsulot ishlab chiqardi. Shenzhen davlatimiz ichida shu jihatda elektron nozik sanoatda taraqqi qilgan cho'ng shaharga aylandi. Bunda bo'lishda sababini so'zlasak nurg'un sabablar bo'lishi mumkin. Lekin meningcha eng tubki sabablardan biri shu Shenzhen degan shu shaharda
yüksek derecede terakki kılgan bir işlep çıkış zincirinin şekillengenligi bunun en tüpkü sebeplerinin biri buluş mümkün. Mesela bu bir işlep çıkış zinciri deganimizde bir mesulatning bitishi uchun bir yoki necha 10 yoki necha yuz degan parcha zapchastlar kerak bo'ldi. Ham bu zapchastlar o'zining turi ko'p, xilma-xil bo'lg'achqa har xil o'lchamda buni ma'lum bir korxona, bir zavodning hammani to'liq ishlab chiqarish iqtidoriga bo'lishi mumkin emas. Bularmi navbatdagidek yüksek derecede kesilish talep kılınmayotgan bu şunda bir zamanımızda bundaq bir işninki mevcut oluşu texim mümkün emasda. Bundaq bo'lganda ma'lum bir mahsulotning bitishi uchun shu mahsulotga kerakli bo'lgan har qanday parcha, zapchast saymalarni ishlab chiqargan bir qancha korxonalar o'zaro bog'langan, o'zaro chetilgan holatda o'ziga mos mahsulotlarni ishlab chiqarib onundaki müşahede bir işlep çıkış liniyasi, işlep çıkış to'g'rini shakllantirish bilan onundaki bir mahsulot vujudga chiqdi. Mana bu işlep çıkış zinciri. Endi diyorimizda bu yaqin kelgusida bunda mükemmel bir işlep çıkış zincirining shakllanishi bizning realligimizga uyg'un emas. Shunga bizning qila oladiganimiz nima? Biz mushunda sharoit ostida qila oladiganimiz faqat mushu jihatdagi qattiq yumshoq detal loyihalarimizni o'zimizning iqtidoriga tayinib, o'zimizning ijodiy kuchiga tayinib ishga oshirib, mushu xalqaroda umumyuzlik qo'llanayotgan ishlab chiqarish andizasi bo'lgan vakolatdan ishlab chiqarish mushunday korxonalarga topshirib, ishlab chiqib, o'zimizning iste'moliga til odatlarimizga mos bo'lgan munavvar mahsulotlarni ishlab chiqib xalqqa sunishdan iborat. Bizning mahsulot ishlab chiqish jarayonida biz tuvandagidek xizmatlarni o'rindaymiz. Birisi biz bayat degandek o'zimizning iste'moliga mos bo'lgan qattiq loyihasini bekitamiz. Buningda birisi baho, yana birisi shu sirtqi ko'rinish hamda mahsulotninki. Mushuni tutuq qilib turib biz ondan keyin o'sha qattiq loyihasini bekitib chiqamiz. Ondan keyin sistema bo'lgan Uyg'urcha tilimizni yadro qo'llashni ishga oshiradigan, tarjimani to'liqlaydigan qatorliq parcha ishlarni tamomlaymiz. Undan boshqa mushu tayyorlab bo'lgan sistemani bekitilgan qattiq loyihasiga singdirish, tangshash mush xizmatlarni olib boramiz. Undan keyin tangshab bitirib bo'lgandan keyin sistemani buloqlab mushu nishon uskuniga birdan bir bo'lgan romni chiqaramiz. Bu xizmat tamomlangandan keyin turkumlar ishlab chiqarishga topshirishga bo'ldi. Yuqorida so'zlab o'tgan qattiq detal va yumshoq sistema ijodiyat sohasida yuqoridagi natijalarni qo'lga keltirdik. Bu natijalarimiz bizningki qattiq detal sistema ijodiyatchilari va yumshoq detal app ijodiyatchilarining o'rtaq hamkorligining mas'uli. Ben mush fursatdan foydalanib shirkatimizdagi barliq shu bilkan shuni reallikqa aylantirish uchun o'zliksiz tirishib kelayotgan barliq xodimlarimizga ham mushu jarayonda bizni qo'llab-quvvatlagan, bizni mushunday ijodiy xizmatlarga ilhomlantirib kelgan, yaqindan yorlik bo'lgan mushu qarindoshlarimizga chin ko'nglimizdan rahmat aytaman. Ko'p rahmat. Men oxirida navbatda maslahatlashuv oldida turgan bir qancha turlarimiz to'g'risida bir qanday tafsilroq tushuncha berib o'tay. Buni bayatdan Abdurimjonov so'zlab o'tdi. Men buniki ba'zi texnik taraflar to'g'risida ozroq tushuncha bersam. Buning birisi bilgan GPS yo'l boshlash sistemasi. Ammo ma'lum hozir aqliy iqtidorli uskunlar, ya'ni yonfon, pad degandek uskunlar hammamizning qo'lda bor bo'lib ketdi. Buningdagi asos ishlaydigan iqtidorlarning biri yana urunni asos qilgan mulozimatlar. Buning ichida yana
ko'proq ishlatganligimiz xarita bilan yo'l boshlash sistemasi. Biz mushtiyat ehtiyojini ko'rsatib bu tur tadqiqotini qo'zg'atgan. Navbatda bu xaritaga munosabatlik zo'r miqdordagi sonliq ma'lumotni ratlash, bartaraf qilish bu xizmatlar tamomlandi. Ham shu yo'l boshlash sistemasi kerak bo'lgan, shu yo'l boshlash motori tuzib ishga kirishtirdik. Bu xizmatlar tamomlandi. Bu sistemimizniki tuvandagidek alayliklar bor. Bu Android sistemasini tag qilgan bir app. Barliq Android uskunalarga to'liq mos keldi. Diyorimizning xarita uchullari butunlay Uyg'urcha. Shundaqla ko'rsatma ovozlarmi butunlay Uyg'urcha. Xarita uchullari shu yerlik o'rinda, ya'ni shu uskunning ichida saqlandi. Unda bo'lgandan keyin surat tiz bo'ldi, to'g'risiz holat ishlaydi, iqim quratmaydi degandek. Bu ijodiyat natijamiz pat yaqinda sizlar bilan yuz ko'rishgisi. Biz buning asosiy xizmatini tamomlab qoldik. Shu maslahat uchish bosqichida. Yana bir sizlarga bir degan uchurim bilgan robot. Bu to'g'risida Abdurahimjon bu turning ahamiyati to'g'risida so'zlab o'tdi. Men shu turningki konkretroq tarafdan so'zlay. Mas'uliyatimiz bunda 3 qismdan tarkib topgan. Birisi shu bolalar qurashtirayotgandek shu parcha detallardan tuzilgan qolgancha shu bolalar o'zining ideyasi bo'yicha kallas kelgan xiyol bo'yicha qolgan bir mexanik qurilmani qurashtirib chiqaradigan parcha zapchaslar, undan boshqa shu mexanik qurilmani kontrollaydigan MCU ni kontrollovchi qilgan bir markaziy tokul bor. Undan boshqa shu markaziy kontrol tokulga program yozilgan, kompyuter tarafda ijro bo'lgan programlash muhitidan iborat 3 bilakdan tarkib topgan. Qurashtirib chiqqandan keyin, masalan, mana bir kichik mashina. Bu ya mashina bo'lishi mumkin, yo bir liftning kichik modeli bo'lishi mumkin, yoki bir yo'l to'sqich bo'lishi mumkin degandek, bolalar shu o'zininki qanchalik xiyol qilganicha, qanchalik narsani xiyol qilarsa, shuning uchun shu zapchaslarni tanlab olib, qolgan shakldagi qurilmalarni qurashtirib chiqaradi. Undan boshqa ustidagi markaziy tokuli shu. Biz shu kontrollashga aplik bo'lish uchun, masalan, bu ma'lum bir uskunni, bir qurilmani yasab chiqdi desak, bu qurilmani ma'lum bir iqtidorga bo'lish uchun xudo odamning sezgir nervlarga o'xshash elektron sistemasining bu iqtidorlar butunlay senzorga tayinli. Biz shunga bunda tusalg'i farqlantirilgan senzor, nur farqlantirilgan senzor degandek bir qator shu ko'p ishlatadigan senzorni bunda bo'laksimon holatda kurashtirishga aplik qilib buni loyihalab chiqdik. Masalan, bizning shu turning sinoqqa qatnashgan bir qancha o'smirlar bor. Buningki amaliy shu yasab chiqqan narsani sinoq qilayotgan naq maydondagi bir videoni ko'rib boqaylik. Masalan, mana bir qora izni izlaydigan bir kichik mashina. Buni izchi mashina deb atab qo'ydik. Bu oq takshikning ustidagi qora izni izlab shuni bo'ylab ma'laydi. Shu uskunlash bolalarimiz qo'l silib qurashtirib chiqqan, ham mas senzorlarni o'zi chetib, shu senzorlarni markaziy tokulga ulab, shuni kontrollash programmasini shular o'zi qo'l silib tuzib chiqqan. Ma'rasimdagi shu bilgan robotniki ijodiyat supsi. Bu kasbdagilar bir qarablar tushandi buni. Qarasak, mana o'ng tarafdagi ko'znakda butunlay iqtidor tizimligi. Bir qarash bilan farqat ko'rildi. Masalan, chiqirash demdi, mashina mansun, to'xtasin, o'ng'i mansun, so'lg'i mansun degandek, shunday ko'p ishlatgan iqtidorlarni shuni bir kod bo'lakchisi qilib, buni buloqlab, bir iqtidor qilib ta'minlab qo'ydik. Mana sol tarafdagi cho'ng ko'znak bu loyilash ko'zniki, o'ng tarafdagi ma'lum bir iqtidorni ilib loyilash ko'znakiga tashlagandan keyin bu shu iqtidorga ega bo'lgan bir program tuzilib chiqqan bo'ldi bu yerda. Albatta bu qattiq detalningki iqtidorga moslashtirib berilish kerakda. Qattiq detal
bunu yer vermese bu programı qancha yuqori iqtidor tuzilib ketsin, qattiq detal bununla yer vermese bu iqtidor ish qaşmaydı. Aslidagi bu ko'znak mas bo'lgan iqtidorni tanlagandan keyinki shuning xosliqlari. Masalan, ma'lum bir senzorni tanlagan bo'lsak, o senzor qanchinchi futidan signal kelyapti, o signal bavos nima ish qilma, yo'qos nima ish qilma, bu degandek. Shuning xosliqlarini ta'minlab beradigan, shuni tangshaydigan. Bu ijodiyat muhitini biz Ali deb o'tgan Visual Studio'ning C# tuzib chiqdik. Bu türümüz pat yakında mesleklaştırılıp bazağa salındı. Benim yani köp gaplarım battı. Akşam musabaka eser katnaştıgan inenlerimiz aldırıp gidip kaldı. Ben sorunu şulak bakalay. Köpçülük rahmet. Rahmat Yasin akamga. Unda bo'lsa bugungi faoliyatimizning bosh temasi bo'lgan shu Bilkan ko'sh muskillar ap ijodiyat musobaqasini mukofotlash bosqichiga kelsak, bu musobaqaga asar yig'ish va baholash xizmatiga shu yumshoq detal bo'lim mas'ul bo'ldi. Shunga sanni shu yumshoq detal bo'limidan Ali Erkinga o'tkazib bersam, Ali Erkin bir shu musobaqani bir xulosalasa. Ko'pchilikka rahmat. Biz bu mukofotlik faoliyatni bu yıl 1. ayının 10. günü başlayan, 3. ayının 10. günü eser qabul qilishini to'xtatgan. Bu jarayonda bizga nurg'un asarlar keldi, ya'ni ko'ch muskinlarda tuzilgan applar. Bu applardan biz shart tushadigan appdan 8 ni tanlab, bizniki bog'lash hay'atimizniki bog'lashiga sundik. Bizniki bog'lash hay'atimiz asosan uzunlik program tuzish tajribasiga ega. Hozirmi xalqarodagi çoğun yumuşak detal uçur texnika şirketlerinde özünün kasb bilan shug'ullanayotgan, ya'ni program tuzish bilan shug'ullanayotgan tecrübelik programlarni tashkil topgan. Bog'lovchilarga qo'ygan numaraga asosan chiqqan natijani men o'qisam, undan keyin ozroq shu app to'g'risida tushuncha olsak, undan keyin bog'lash mukofotlash yapasak. 3. darajalik mukofotga erishgani shoferlik nazariya imtihon sistemasi. Bu yumuşak detalning ko'rinmasi ko'rsatilgandek, bu asli kompyuterda shoferlik nazariya imtihoni taqlidlab oldigan sistema bor ko'pchilik bildi. Ko'pincha shoferlik pravosi olganlar u jarayonni besib o'tdi. Bu hamda ko'ch muskinlar bizga keng umlashgandan keyin bo'lsa bu qo'limizni ko'tarib olib, xohlagan vaqtda bunu o'rgansak, bu zo'r qulaylik olib keldi. Buningki ijtimoiy ahamiyati belki yaxshi bir tema. Bu temaga bog'lovchining bergan bahsi. Amaliy qimmati bor tema, ijodiyligiga muqimligi yaxshi. Bog'lovchi bog'lash hay'atini G'ani Abdulla. Qo'nishonligi bir qadar yuqori. Ömercan Abdurrahman. Bizning uzun yillik programmer do'stimiz. Shoferlik sınaq imtihonini Android aqliy uskunlarga yo'tkab, keng o'rganguvchilarga qulaylik yaratilgan. Uyg'ur app bozoridagi mazkur bo'shliqni ma'lum darajada to'ldirgan. Doktor Mardan O'shor. Bu appningki tuzguvchisi Shinjang universitetining o'quvchisi Hamdullah Kirim. Sahnaga taklif qilsak. Bizim bu faoliyatni uyushtirishimizga asosiy maqsadmi bo'lsa shu o'quvchilarga, yosh havaskorlarga bir ilhom berish. Bizning kutganimizdek buniki o'quvchilarimiz ko'p qatnashdi. Biz buni tabriklaymiz. Mukofot buyumini berishga ataqliq obzorchimiz Yalquruz Zapandin taklif qildi. $5,000 yuan naqd pul bilan mukofotlandi. Shirkatdan naqdlashtirmasimiz bo'ldi. İkinci darajalik mukofot berishgani Uyul app bozori. Bu yumshoq detalni tuzuvchilar yangi maktab bitigan o'quvchilar ish kutayotgan. Bu ya'ni bir shaxsning ijodiyati emas, bir kollektivning ijodiyati. Bu bir
qadrlashga tegishli ruh bo'lsa, biz shunday hamkorlashsak, ko'p odam birlikda program tuzsak, nihoyat yaxshi gaplar vujudga chiqadi. Bu appning ko'rinmayuzi shunday bu Android app bozoriga yoki Almaning App Store'ga o'xshab ketadi. Uyg'urcha, butunlay Uyg'urcha. Buningki nurg'un ixtorlar bor. Mayada appning tafsiliy ixtorlarini tushuntirib bo'lmaydi. Bağlash yerdagi ba'zi ishlarni vaqt munosabati bilan qisqartamiz. Tafsiliy mazmunni keyin biz to'g'ri e'lon qilamiz, shu yerdan ko'rib olsanglar bo'ldi. Buningkiga bog'lovchilarning bergan fikri xili ko'p yuqori texnikalar ishlatilgan. Programma xilli saviyali yozilgan, ochiq kodli turlardan yaxshi foydalanilgan. G'ani Abdullah. Iqtidori bir qadar mukammal. Umarjon Abdurahmon. Uyul gruppasidan biraylar vakolatdan chiqib mukofotni topshirib olsanglar. Mukofot buyumini birishga Şinjan Universiteti Uçur Instituti'den Turgun Malim'ini teklif qildi. İkinci derecelik mukofot mı? 5.000 yuan naqd pul. Bu qadimliq faoliyatimizda chempion bo'lgan app Jahannama xabar o'quvchi. Bu appning ko'rinmayuzidan ko'rib turibdimiz, nihoyatda sipta chiroyli ishlangan. Ya'ni bunikida nurg'un ochiq kodli texnikalar mayirlik bilan ishlatilgan. Uyg'urcha qo'llaydigan, qo'llamaydigan har qanday bir Android uskunasida Uyg'urcha ko'rsatishni muvaffaqiyatli amalga oshirgan. Buningga bog'lovchilarniki sizni ko'rib baqili. Bir yaxshi ideya va utuqliq tanlangan tema. Xili ko'p texnikalik masala bir qadar mayirlik bilan bir taraf qilingan. Uzuq va sifatli texnika bilan yaxshi moslashgan. G'ani Abdullah. Appning ko'rinmayuzi ko'rkam, ishlatish qulaylik, kod yozish usuli bir qadar o'lchamlik bo'lgan va xili ko'p ochiq kodli tayyor kontrollar unumli ishlatilgan. Doktor Mardan Oshor. Bu appni tuzguchi Erkinjanni sahnaga taklif qilsak, mukofot buyumini birishga iqtisod uchurlashtirish komitetidan Abdulamat akamni taklif qildi. Mukofot summasi 20.000 yuan naqd pul. Abdulamat akamni hozir so'zlab berishga taklif qildi. Hürmetlik mimarlar etkinlik hayırlık olsun. Ben şu bugünkü sorunla katlaşıp intayın kuşal oldum. Hem pekirlendim, hayatlandım. Çünkü biz şu oranda işgal uzun oldu. Biz millilanın ki IT sayesinde şundak bir koşunun balığını, şundak faaliyatının balığını tunca kıtım görüşüm. Çünkü bu sayı bir yeni sayı. Meyli Cungu'da olsun, Şinjan'da olsun, bolupumuz asallık netice çıkarmakta intayın bir yeni sayı. Bunun 30 yıl burun, kompüter dep şu vaktinin yüzde Goviyan'ın bir zonlisi, Fangyi degen bir mağdun zonlisi Amerika'dan bir kompüterine gelip kendiki bütün dünya rehberleri bunu sılap körüp bir mektepke begin iken. Şu vaktinin yüzde Cungu'ya kirgen tunji kompüter bunun hazır 30 netice yıl, 40 yıl boptu hem de. Cungu da hem de. Bizden Şinjan'da olsa bu uçur teknikesi elektron degen bu isimni çıkkılı teki isimnin payda bolğanı hazır 30 netice yıl oldu. Bu sayı Şinjan'a 82 yılları ben bu şimdi bilişigen Gofang Gumbende, Duyatmıza bir idaresi, her bir sınıf idaresi. Şu vaktinin yüzde Gofang Gumbe bilen kirip asaslıqmış hərbilərinki o vaxtın özdə şu Sovet Fanshu deb Sovet qarşı şu hərbi Oşandiyan Bandauti degan zavutlar qurulub hərbi zavutlatdı. Şu vaxtın özdə Oşandiyan degan şu hukum elektron degan hukum şu vaxt payda bolğan. Şinjanğa şu vaxtda şu hukum məsləhətlər anjib kirgan. Keyin bu planlıq ilgi tüyəb bazarlıq bolğandan keyin asaslı karxanalar eriq vayron bo'lib bu sayı tüygen. Hem bu yakın neçe yıldan bu hem resmi şu Xurabi karxanalar
tortib hozir bu soya yushirib rivojlandi. Bo'lib yumshoq detal degan gaplarni biz burun oz anglaytdik. Hozir bu umlashib bizning idoramizningki bir kasb bir bilmayamdi. Yumshoq detal bilimi deb. Burun bizningki idoraning ismi yo'ldoshlar ko'pisi bilishi mumkin. İqtisod komiteti burun. Planlık gitmez bildi. Birisi planlık plan komiteti, iqtisod komiteti. Keyin islahatdan keyin mana bu soda bo'lgandan keyin ishlatgan keyin. Buningga iqtisod soda komiteti deb soda bo'lmasa iqtisod taraqqiy qilmaydi deb soda qo'shildi. Endi hozir 21-asr uchurchilik davri deb hozir bu iqtisodga uchur bo'lmasa iqtisod taraqqiy qilmaydi deb bu uchur qo'shildi. Nimishqa deganda Bayatin Abdurimjon aytdi qisqa, ixcham, cho'nqur ma'nolik qilib bu davrlarning g'amnishidan tortib hozirgi davrninki qanday tabiatga tushundida menimcha shundoq. Hozirgi davr uchurchilik davri. Har qanday davlat, har qanday millat, har qanday joy, har qanday korxona, hatto har qanday odam bu texnikadan uqmasa bilmasa savodsib bo'ldi. Jamiyatni keyin qoldi. Qaloqlish bo'ldi. Hammamizga ma'lum, mayli uyimizda bo'lsin, uyimizningki har qaysi bulunglarda bo'lsin, mayli Vesinja yoki Keting hamma uylarda bo'lsin, mush masalalar bor. Yanchiqimiz shundoq. Bu taraqqiyot intayin tiz taraqqi qilmoqda. Uningdan boshqa mush ishlab chiqarish jihatda burungi hozirgi yangicha sanoatlish o'tibdi Xinjiangda. Sanoatlishniki eng yadrosi nima desa, yangilar uchur texnikasi. Uchur texnikasi butun sanoat, yangi sanoatninki yangi ilm fanninki eng cho'nqur buningki markazi yoki yadrosi. Hozir navbatda shu boshqa shu an'anaviy sanoatni o'zgartish biz qilayotgan nurg'un kasblar Xinjiangda an'anaviy kasblar. O'zgartishda taynig'imiz yana uchurchilik. Masalan, to'qimachilik bo'lsin, mashinasozlik bo'lsin, har qanday soyaga burungi cho'ng bir uskuniga diyanlarni qo'shgandan keyin darhol buning unumi necha yuz, necha ming assa o'shidi. Bu intayin ilg'or bir ishlab chiqarish kuchi. Shunga har qanday vaqtda bu kuchdan foydalanmasak bo'lmaydi. Burun har qanday yan tanlashda yani asas qildik, markaz, o'tira yerni. Uningdan keyin pulga markazda tayinlagan bo'ldik. Asas qilgan bo'ldik pulni. Masalan, pulni shu Jiru shahri, pulmamli shahri deb. Hozir hamda hamma mush uchuq tayinlagan bo'ldik. U yani ahamiyati pulning ahamiyati asosan tugildi. Hamma butunlay mush uchuq orqali elib berildi. Shunlashqa uchurningki kuchi, qudrati intay muhim. Hozir bizning davlatimizda yasldan tortib toki dashogacha, dashudugi maxsus kasblar bor. Hatto yasldan tortib shu uchurchilik kasbini uyutdi. Ba'zi ota-onalar buning to'g'rimamni qilmay bo'lib to'g'ri chiqdi, o bu deb ba'zi xataqlasham bor. Qanday qilib yeshil to'g'ri chiqish? Hozir 22 yil bo'ldi, Jungo bo'yicha musobaqa bor. Men shunga mas'ul. Bizning Xinjiangda qatnashib hozirgacha 3 yil burun mamlakat bo'yicha birinchi bo'ldik. Buning ichida shu turibman nima, ama bu ko'rla qaramay qatorliq ba'zi 8 yoshlik, 12 yoshlik bolalar shu musobaqalarda birinchi bo'lib Xinjiang uchun intayin cho'ntaga qo'l keltirdik. Ham bizning bu sayimizning batnidik keyin tarqaq seviye tuvan, lekin buningki bo'shliq intayin ko'p. Taraqqiyot istiqboli intayin yuqori. Bu jihatda bizning Xinjiangda qanday qilib biz shu yumshoq detalni taraqqiy qildiramiz deganda bizga bo'sh yig'ish kerak. Biz qani qilishimiz kerak deb nurg'unlagan tayyorlanib berib, eng oxirida biz Xinjiang bilan Nanjing, Beijinglar bilan yoki Dalian bilan tang ishni qilamiz desak, menga ular yetishmaymiz. Shunlashqa biz izchil bu shirkamlar, bu shu Turgun apandilar hammiz tirishib, Televiziya komiteti birlashib, qanday qilib biz bizning Xinjiangni davlatniki boshda VHK 3 millat Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz 3 millatniki deb talqan keyin ko'p millat deb o'zgartib buni. Doyujung, Ranjan, Kayfa, Jidi deb bizning Xinjiangni birdan bir
бүтін дөләтінке мұшу немеске тәсіқілдеп, аз біздің Шинжаң көп милләтлік имшақтар тәтқат қылыш мәркезе базысы деп құрып шықтық. Бұның білән нұрғылыға мәбләқлә қол кәлтірілді. Кайфат жүрген рәндайын деп бірінші немесіне құрып болдық етшігің мүшігіне. Аз ішкіншіске іш башылдық. Қалған мәбләқ жәттін мәқсус мүшініңға 30 миллион пұл ажыртеп Шинжаңда үші батын дегендек. Тілізі көмітте бәзі қарқалла бірлешіп мүш жәттен нұрғылыған ішләріне қыбытымыз. Қысқасы, мағабы бізді кейін болған білән боштық интайын көп. Бұлапмы біздің Шинжаң бір асаллық мүләт райыны бұл іспіті білән бұның боштық интайын көп. Біздіңке әміз біліміз 8 білән чигірдаш. Әттен нұрғылыған дүләтлер біз білән тіл жәттін, ұрпақ жәттін, езік құрылмыс жәттін ошып кетеді. Оларының әвалы бізді қарағанда сәл қалақырақ. Әйәге импорт қылыш, экспорт қылыш интайын яқшы бір базаба. Biz yuqı şu Pakistan Qatarlıq bəzi yerlər təkşif etib bardıq. Pakistanın yüzdelam Şinjan'ın ki orada tilsimiz kırdıgan milletlerden 10 milyonga yakın adam var ki. Çıkılıp maciyatın özümüzden başka bazarlarımı intayın keng. Şunu devlet, Abdunum rayon, Şinjan'ın başında bir bazı kurçuk maksat, Şinjan'ın ki Uygur til seslemesine kompüter kürsün başka devletlerge nurgulluğun mesela kompüter mesatın çıkırışta mesela Jungshin Huawei deyimiz nurgun karıkıllar keldi. Kelgende kanda kılıp bunu import kılmaz, export kılmazga vaqtda onun çoğum til sesini küzmesek ular işletemeydi. Çünkü bu jetlik boşlukma intayın köp. Kıskası bu sayı intayın mühim. Bizge bir yeni sayı. Əvvəl intayın, vəziyyət intayın yaxşı, çoğun cəhətdə qabaqda əvvəl intayın yaxşı. Azı bizim karxanımızın köpüşümü intayın tez. Şu bizdeki imşaq detal cəhətdəki Şinjan'daki eş sürəti başqa həmi sayılardan yuqarı. %50% şurada hazır. Bu cəhətdə mən uşaqan karxanlar intayın az. Bəzi deyənişdə görüb, xoş olunmaz, görüşümüz, bəzi də izləb badı, obdan qoluduq. Meningki tübende bir qancha bir o'zimninki bir ta'sirot orqali sizlarga bir taklifim. Birinchisi mayli qurilgan korxonalar bo'lsin. Mayli qurilish olti korxonalar bo'lsin, cho'qim oldi bilan shu korxonani qanday quramiz? Nega quramiz? Buningki salohiyatini qanday bekitamiz? deb birinchi bo'lib bizning idoraga berib, bizning bayqasunda ranjan shoqi deb berdi. Shayga berib cho'qim shu korxona qilishdan burun buni anga oldirishlar kerak. Bo'lmasa nurgun korxonalar bu qurilib, necha yil o'tib ketib, nahayda obdan masala ishlab chiqarib, bozor sotilgan vaqtda sizning zirji yo'q ekan degandan keyin bizni izlab qolgan. Basak bu zirji qilgan aytyaxshi. Odatda siz amal bilasizlar, bu deganninki bingji, jaji deb shavshu, jungshu, dashu degandek. Bu ishlab chiqqan masalani aytyaxshi. Siz tubanni bersak, u bo'lmaydi. Taqmaydi. Yuqorni bildirsak, siz shavshuni o'qimay, jungshuni o'qimay, dashuni o'qimaysiz deb uni qilmaydi. Shunlashqa cho'qim mana qarxini qurishdan burun qurishni oltda meni sanglim bo'ldi. Shu biz bugun qildigan ishni aytib qo'ymaymiz. Bo'lsa bo'ldigan, bo'lmasa bo'ldigan ishni cho'qim bo'ldi qilamiz. Shunlashqa shu zirji jihatda, shu jihatda cho'qim o'zimiz ashta salohiyatni ega bo'lishimiz kerak. Bu jihatda bizningki aytishi quyda pishi quyba bu yerda nurg'unlagan faoliyatlar va bundan keyin bo'lsa asonliq millatlar funqiy deb shunday bir funqlarni qurib, shunday faoliyatlarni ep berib, o'zaro tunishib, o'rganib, o'zimizning saviyasini namoyon qilib, taqdiq yaxshi. Yana birisi bu bizningki korxonachilarga vaqtda asosan ardocho yo mushtarakniroq tanlab bizim ballarımızın köpüncüsü keyfatçıga bas tamaq meselesi qatnaş bo'lmaydi ekan degan bu qarashlar bilan ashunaqlar ko'p. Meningcha hamda bu taraqlishda cho'qim siyosatdan foydalanib, bizningki yumshoq detal vaqtirayindan ishqina elish jihatdan azroq foydalansak bo'ldi. Hammamizlar mana shu berib shu nimaga maqtı nammin aql Şinjangda shu atrofda shunday qilsak bo'lmaydi ekan. Duvasaqın bo'lmaydi. Cho'qim yedim ancha-muncha paylaşmamız kerak. Yana bir tarafdan hozir dedik. Bu yil shu
ko'p millatlik yumshoq detal tadqiqotiga 30 million maxsus ajratdi, qolgan sohalardan qo'shib ko'paytdik. Bundan keyin bu son yilma-yil ko'paydi. Bunun bahman bo'lganlar bor, intayin az. Bunun biz aşağı kuch chiqarib, taklif berib, ko'rib, qilmasak buni ba'zi o'qimaydi buni. Bizning azimiz Qashqa, Xotanlarga bordik, ba'zi shamlarni yo'lida. Mashhuranjan, boshqa yo'qdan to'g'riliq. Ba'zi jihatlarda chiqish nuqtasi intayin yaxshi. Biroq ba'zi usullari, tartiblari bo'lmag'achqa Jvanjanning yig'inda o'tmay qolganlarim bor. Qisqasi hamda bu o'zimizga tayinib, shunday ishligimiz intayin yaxshi ish. Tayinmasak bo'lmaydi. Ham tayinishdan boshqa biz cho'qim azroq shu tashkilninki, hukumatninki, partiyaning hujjatlaridan, siyosatlardan foydalanib, yugunib, ba'zi bir cho'ng faoliyatlarga qatnashib, bo'lsa bizningki shu IT Sheikh Uydabba shular qandaq daraja qatnashimiz. Bularni tashkillik peshin bor bizning maxsus qildigan menfi. Peshinga qatnashsak bo'ldi. An yerdan ba'zi yilda tetlarga chiqamiz hamda. Mana men chiqdim. Bizning karlogimizni elib. Jagi chiqibdi, qolganlar hazurlarning birisi qarab qo'ymadi. Bizning mana shu asalliq millatlarniki biz bugungidek shunday karxlarni bo'lsa, o'rib elib, ular nurg'unlagan yaxshi undan keldi. Meyakil bu bizning Şinjangningki mana shunday un qozondik degan bizning bani bo'ldi. Bo'lmasa asosan bizning asalliq millatlardan boshqa karxanalar yerga chiqqan bilan hech qanday unim asıqlanmaydi. Şunu bu jihatdan bizning azimizcha bizning bir yo'shirin kuchimiz, afzalligimiz bor. Şuna şu yer mablag' siyosat hamma jihatdan foydalanib yo'lni tuzmangsak, yo'limiz tuz bo'ladi. Taraqqiyotimiz tez, o'ngishli, yaxshi bo'ldi. Bo'lmasa nurg'unlagan agri yo'llarga men qilishimiz mumkin. Bu jihatda meningki qo'limdan kelishicha shu men izlansam men har qanday vaqtda har qanday ish bo'lsa, mayli bayqasundek bo'lamdi, idoramizda bo'lamdi, yo'ldoshlarga o'zimizning qo'limizdan kelishicha tashkil nomidan, o'zimizning shaxsiy nomidan kirib yordam qilamiz. Yana birisi bugungi faoliyat nihoyat yaxshi bo'libdi. Bu Bilkan degan bu ism men bir şey kirib an ko'rdim da, qarab baqsam bilsang kan degandek ism chiqdi buningda. Bilmasang nol, bilsang kan bor degandek. Ya shundaq mendim ya boshqa mendim o'qimadim. Ma faoliyatning elib berilishi, shunda karxanalarni jam qilib, ko'rishib, birisi hozir bizning Uyg'urlarningki saviyimizni namoyon qilish. Bizda bandamda saviy bor ekan deb bilish. Yana birisi o'zaro o'rganish. Mana bizim karlıdık yoldaşlarım kelib, "Voy bu yaxshi bo'lib" deb qishimda o'tirib qilib tasirlanib qoldi. O'sha xilla o'tashni qanday o'zaro shundaq bir o'rganish, tushunish. Bayatın degandek andilik zanjirsimon taraqqiyot bosqichiga kelgan vaqtda yana o'zaro ittifoqlashish. Bir ishni paydo qilganlarni hammamiz qilamiz demay, zanjirsimon taraqqiyot bo'yicha qilsak buning unumi keyingi ishlar texmo yaxshi bo'ldi. Shunday faoliyatlar bo'lib tursa, bu intayin yaxshi ish. Men oxirida shu bizning Abdum rayonlik iqtisod shoshqa mutavakildan bu faoliyatning elib berilganligini qizg'in tabriklayman. Bundan keyin shunda faoliyatlar bo'lib tursin, biz vaqtimizda bo'lsa kelib qatnashib, o'zimizni o'rganib, biz biladigan siyosatlarni tashviq qilib, aqasinglarningki taraqqiyot uchun, Şinjangningki mush IT xalqning taraqqiyoti uchun kuch chiqaramiz. Hammamiz o'rtaq tirishib, shu soyani tez taraqqiy qildiraylik. Hammamiz salomlaydi, rahmat. Hamda Şinjan Universiteti Uçur İnstitutu'nunki müdiri, institut başlığı, ustazımız Turgun Malimni birishga so'z qilib birishga taklif qildi. Bugün nayet yaxshi faoliyat o'tdi. Aldı bilan men shu qatimqi musobaqa qatnashib, mukofotlangan bizning yosh uchur xodimlarimizni tabriklayman-da, chin ko'nglimdan tabriklayman. Bilkan şirketi nayet yaxshi bir faoliyat o'tkazibdi-da. Bugun oldinda bular texnikani tanishtirganda men sal o'ylanib qoldim. Ajab bu yerda bir texnikani tanishtirib ketdi dedi.
Keyin qarsam ras. Obdan xulosalar chiqibdi-da, xulosalar chiqibdi. Nima desa, bizniki hozir shu Baya Abdurim Kamil so'zlab o'tdi. Shu hozir bizniki milliy korxonalarda shu eng yangi texnikani-da tashlab turib ishni boshlabdi-da. Boshlabdi. Bayda bular Android mashg'ulot sistemasi. Yani bu Android mashg'ulot sistemasi hozir bizning bo'libmi ko'chma uskunlarda qo'llanayotgan nihoyat yaxshi bir mashg'ulot sistemasida, nihoyat yaxshi. Endi bilsa buning kodlari ochiq kodda endi kimni o'sha ustida mashg'ulot ilib berman desa bo'lavergan narsa-da endi. Shuningga bu nihoyat yaxshi bir mashg'ulot sistemasi tanlabdi. Anandan keyin undan boshqa shu ko'chma uskunasidagi ishlatilayotgan yadro texnikalarni bular nihoyat obdan analiz qilibdi. Anandan keyin shu bo'libmi shu o'zlarining mas'uliyatidagi shu ishlatilgan texnikalar shu yadro o'zidan bo'libdi-da. Hamda biz shu ko'p til uchurini bartaraf qilish texnikasini 20 yildak ishladik, hozir 30 yilga yaqin bo'lib qoldi-da hamda. Necha vaqtdan faqatla biz shu sirtilla ishlab kelayotgan. Chunki buning yadro texnikasiga chaqlamagan-da, chaqlamagan. Ammo shu bular nima desa, masalan Microsoft bo'lamdi. Bu shu alma shirkati bo'landa bularning yadro texnikasini shu naqablabdi kelgan gapda, bijatlabdi kelgan, uni ish bermagan. Buningda endi masalan Linux mashg'ulot sistemasiga kelganda buni ijvatdi. Ijvatgandan keyin bu birla shirkat buni egallab qilmadi-da, bu texnikani monopoliya qilmadi. Shuning bilan bizning shu texnikamiz, shu uch texnikasida nihoyat cho'ng ilgirlashlar bo'lib ketgan. Linuxda bir inqilob bo'lgan. Endi ko'chma mas'uliyatlar uchun aytganda Androidda bir cho'ng bir inqilob bo'ldi-da. Endi bizning bu yoshlarimiz shu nuqtani nihoyat yaxshi ko'ribdi-da. Mishadim bir shu qimmat chiqadiganligini sezibdi. Sezganda shunday bir ishni vujudga chiqibdi-da. Anandan keyin buni endi nima desa, bo'libmi shuning ustidan ish qilgandan keyin nurg'un yangi mas'uliyatlarni olib chiqib bo'ldi. Mening buni demoqchi bo'lganim nima desa, hozir bizning bu shu yoshlarimiz shu sohadagi shu masalan bir 100 metr yugurmoqchi bo'lsak, shu yugurib boshlanadigan nuqtamiz shu boshqa davlatlarga o'xshash bir nuqtadan boshlangan bo'lib hisoblanadi-da. Birdan o'rganib chiqishning hojati yo'q-da. Shu naq texnikaning o'zidan boshlabdi-da, Demak, nima desa, bu xalqaroliq sohaniki oldinga olib gapda. Yumshoq detal jihatdan. Yana birisi bularniki shirkatiniki o'ziga bo'lgan o'rnini nihoyat yaxshi tanlabdi-da. Bizning shu bazani nihoyat yaxshi tanlabdi. Nima desa, biz bu yerda nima qila olamiz? Faqat shu yumshoq detal sohasida ish qila olamiz. Yumshoq detal sohasida nima ish qila olamiz? O'zimizning shu diyarimizdagi tilni asos qilgan, shu asalliq millatlarni asos qilgan. Yana birisi shu Shinjongni asos qilgan, O'rta Osiyoning markazini asos qilgan, O'rta Osiyo va G'arbiy Osiyosida yurish qilgan bir mas'uliyatlarni yechib chiqish to'g'risida o'ylanibdi-da. Buni boshqalar qilmaydi, biz qila olamiz. Anandan keyin yana bir qiziqqan nuqtam nima desa, bular qattiq detalni biz baribir yasamaymiz. Biz Shinjong universitetimizda endi shu ko'p tillik sistemi sohasida shunday bir yo'lni yechib chiqdik. Buni ishkirtiki har qanday universitetma qilamagan necha vaqtdan. Tadqiqot o'rinlarimi qilamagan. Biz shu yo'lni yechib chiqqandik-da. Bularmi shuni qilgan gapda. Masalan, biz bu yerda CPU ni yasamaymiz-da, bir taraf qilg'uchni yasamaymiz. Shundaqmi?
tayyor ashlarning mahsulotlaridan foydalanish kerak. Ashning ichiga bizniki ideyamizni kirgizishimiz kerak-da, kirgizishimiz kerak. Bular shuni tanlagan gapda. Masalan, bu Shenzhenda buni ishlab chiqaradi. Hatto mushtatimizni qo'limizdagi hozir bu ishlatayotgan bizning ko'chma telefonlarimiz-chi? Bor. Masalan, Amerikaliklarmi, ularmi o'zi bu yerda o'zi Amerikaning o'zi yasamaydi. Bu Jungoda yasatadi. Uskunlarni Jungoda tayyor yasatadi, ular faqat texnikasini akatlamda qachilayotdi ishiga. Bizning hozir bolalarmi hozir sap yadro texnikalarini ishlab chiqibdi-da. Ang yadrosidan boshlab o'zgartib chiqibdi-da, o'zgartib. Bu nayt cho'ng bir yangilik-da, yangilik. Shuning uchun men bu boyada o'tirib naytda xursand bo'ldim. Bizningki shu yosh bolalarimiz, yosh yigitlarimiz naytda obdan ishni boshlabdi-da, boshlabdi. Yana birisi shu yuqori texnikalik sohasidami bizniki shundaq o'zimizniki mahoratlarimizni ko'rsatdimiz-da. Hamda bayatdan Abdurim akamma naytda ular yaxshi takliflarni berdi. Endi men bu yerda bir taklif bera qo'ysam-da, nima desa, buningda qanday qilishimiz kerak? Mana milliy korxonalarni taraqqiy qildirish uchun. Oldi bilan bayat qanday texnikalarimizning hammasini oldi bilan patent huquqini ilishimiz kerak. Mush sohada bizniki sal ajiz. Biz yasab qo'yimiz, istik tartibimiz e'lon qo'yimiz. Shuning bilan boshqa birisi uni pocket ishlatib olsa, onun patentini o'zi ilib olsa, shuni bo'lib ketadi. Shunga diqqat qilmaymiz-da. Biz Xinjiang universitetidan shuni sezib qoldik-da. Hozir bizning guruhimizdan shuni sezib qoldik. Bizning tajribaxonamiz sezdik-da hozir. Buningda endi bizning shu musadin shu chatalliklar annikin ishkirsidilar. Bunun aytdi chaqan keldi ekanda, chaqan keldi. Bir texnik chiqqandan keyin oldi bilan patentni ishlab, anandan keyin maqola qilib e'lon qildik chatalda. Uning texnikasini. Biz oldi bilan ishtikli Qozog'istonimizda buning patentini ammanga degandan keyin haq undan keyin ko'pni tushiriblar, uning patentini elib oldi, haqni olib ketdi. Anandan keyin mana program yozgandan keyin programmaniki egilik huquqi-da, avtorlik huquqi. Uni ishlash kerak-da. Bunun chiq ish ketmaydi, chiq ketmaydi-da endi. Birinchi taklifim mushida endi. Ikkinchi taklifim nima desa, Bay Abdurim Kama buni aytib o'tdi. Cho'qim shu mamlakatimizning nayt yaxshi siyosatlari bor. Bundan obdan foydalansak bo'ldi. Foydalansak bo'ldi-da. Bay dedi, Qarloq, shu Bilkan degandek bu shirkatlar masalan shu Abdurim Kamning qo'lida bir necha million, 100 million pul bor bu yerda. Har yil biz shu avtonom rayonlik shu elektronlik uchur turlarini baholash ishlariga qatnashimiz. Andan keyin bular shu pulni xashlab bo'lgandan keyin shuni endi topshirib olamiz. Shunun kelganda bizniki milliy xalqlarimizniki uning bolalarniki sho'ylisini ko'maymiz-da biz. Ko'maymiz. Nayt az. Mush Abdurim Kamning tirishchanligida shu Qarloq shirkatimi bir ikki tur oldi-ku deyman menimcha. Buningda nurg'un pul bor. Mushundan foydalanaylik-da, foydalanaylik. Shu materiallarni yezib aprashimiz kerak, yo'llashimiz kerak. Uning uchun nima desa, litsenziya dedi-da. Bizning bu salohiyat, shirkatning salohiyati bo'lish kerak-da, salohiyat. Abdurim Kam aytdi, "Jayi, bingding" deb, ABCD deb. Tunogin men shu Abdurim Kamning idorasida bir yig'in qatnashdik-da, shu IT jamiyatining mutaxassislar komitetini quribdi-ku, shuning qatnashdim. Shuningda bulturqda shu Abdunur rayonida IT sohasida 300 ga yaqin shirkat bor ekan. 300 ga yaqin shirkatning ichida A darajalik shirkatdan 17 si bor ekanda. B darajalik shirkatdan 34 bor ekan. Qolganlarimiz C darajalik shirkatda, C darajalik. Unda qarab baxsam bir milliy korxona yo'q uning ichida. Bir milliy korxonada. Bu shunga diqqat qilmaymiz. Biz mablag' solamiz, shirkat qurgan bilan ashundaq salohiyatlarga ilishga tirishsa bo'ldi-da. Masalan, ashuna cho'ng turlarni davlatdan tushagan vaqtida yoki bo'lmasa birisi o'tirib qo'ygan vaqtida
bu Jobyo deb qo'ydi bular. Nima? Shuning tushidan gap. Tushgan oldi bilan ash shirkatniki mush ishni iqtidori bormi, yo'qmi deb salohiyat kinishkidan tekshirdi. Tekshirganda ash oldilar bu turni ishlash uchun cho'qim bir darajalikdan yuqori bo'lgan shirkat bo'lish kerak degandan keyin uningga bizning milliy korxonalarimiz yaqin boramaydi. Uni bu qiyin emas, qiyin emasda. Tunögün şu yığın sorunumuzda şu işin değiştik bizde oturup. Muşu karhallarının ki, muşundak tertipleş üçün biz yardım kılaylı, biz cemiyet degen nemiş kılımız, şundak işlerini kılışımız gerek. Şunun için Şinjan'daki ataqlık karhallar, ataqlık yumuşak detal karhalları, Şinjan'daki ataqlık yumuşak detal mesulatlarını bahalaylı dedi. Anadaki Şinjan'daki ataqlık yumuşak detal şahsilerini bağlap çıkıldı degen onu kımısakın buldu dedik de. Mesela şu karxansı ataqlık olsa, şununda mesulatının özü ataqlık olsa, şundak mı? Dağınlık olsa, o adam çokum dağınlık olup çıkıdı, şundak mı? Şunun için muşu siyasetlerini biz obdarak egerleyli. Ama muştayatki bazı bir meslehatlarına olsa, Abdurrahim Kambay dedi, Abdurrahim Kam turuptu, biz turuptu, İslam akademikimiz var, aşıların muşnak meslehatlarını kılıp, muşnak işlerini köprek kısak, o jaqda devletin nurgun yaxshi siyosatlardan paylanğıl oldu. Muşu mening sizlarga bergan tavsiyam muşu da endi. Ananınkin abayqa muş faoliyatni nayt yaxshi o'tkazibsizlar. Vayqi ballar nayt obdan mukofotlandi. Shuning uchun mush yoshlar uningda vaqtda nayt tirishibdi. Ananınkin mas'uliyatlarga qarsam, masalan, eng oxirgi Robert kichik mashina adamda endi. Shu bizniki hozir o'smirlarimizni qiziqtirgan bir ishlarda shu. Shunday faoliyatni boshlasak, ballar kichigidan boshlabdi-da. Shunday narsalar qiziqsa, u vaqtida yaxshi narsalarni yasab chiqdi, ham o'zini chiniqtirib chiqdi. Yaqinda shu Şinjan universitetiniki yoki shu Şinjandan shu mamlakatda shunday pan texniklik musobaqa qatnashdan shu asarlarni biz baholab chiqdik, oldin qolib dedi endi. Shuni bunda qarab baxsa bularning yasagan narsa mush saviyada, Şinjan tashvining saviyasi shunchalikda endi. Undaqda. Anda bo'lgandan keyin shunday faoliyatlarni qilishning o'zi o'sha ma'rifga ko'ngil bilgani kichik tuvandiki o'smir bolalardan boshlab shunday uchur texnikasi, pan texnikini umumlashtirishga bo'lgan to'fisini o'ylangandan keyin bu shirkatnikida endi bu shirkatning menimcha cho'qim texnik yaxshi istiqboli bor deb o'ylayman-da. Shuning uchun bugungi yig'inning nayt obdan o'tkazganligini nayt xursand bo'ldim. Ham shu faoliyatni o'tkazgan, tashkillagan shu Bilkan shirkatidagi xizmatlarni chin ko'nglimdan tabriklayman. Ataqlık observimiz Yalquruz Efendi'ni turgumanımga rahmet kılıvatgan işleri ve faaliyetimiz doğrultusunda bunun ictimai ehemmiyeti doğrultusunda bir işe sözler bir işe teklif kıldı. Assalamu alaykum. Bilkan şirketininki 2 yillik faoliyatiga qatnashib kelgan barliq aziz mehmonlar. Bir shirkatni 2 yoshga kirgizishmi shunda mushkul ekan. Men anlagan xabardan qaraganda Uyg'urlarninki hozir 12,5 ming atrofida korxonasi bor ekan. Ammo ularning o'ttiruvchi umri 2 yil atrofida bo'ldi ekan. Demak, bizningki Bilkan shirkatininki 2 yildan keyin mushaga 300 dak mehmonni chaqirib, ba'zi yumshoq detal sohasida qo'lga keltirgan natijalar uchun ba'zi yosh yigitlarni, izlanguchilarni bir qadar yuqori summa bilan mukofotlay olganligi bu shirkatning hayotiy kuchini namoyon qildi, ya shuni isbotlab bera oladi. Demak, Bilkan shirkati boshqaruvchilar va tashkillovchilarningki, so'zlovchilarningki umumiy sapasidan qaraganda bir turkum kasbiy qobiliyatga ega, bozorni tushunadigan, xalqaro vaziyatdan va ichki tashqi yuzilishlardan xabari bo'lgan bir qadar sapoliq bolalardan qurilgan
hayotiy kuchga ega bir shirkat ekan. Bizningki nurg'un shirkatlarimizningki qurg'uvchilarninki iqtisodiy kuchi bo'lsa-mu, kasbiy kuchi yoki nurg'un narsalarni kasbiy did bilan mo'ljarlash iqtidori toz yetarli emas. Ammo ular yanada bizning suyimli korxonchilarimiz, lekin bizning ularga bo'lgan umidimiz zo'rmi deganda ishonchimiz va umidimizga qaraganda endishimiz zo'rlar. Chunki bugungi kunda bozorning oldida ketayotgan yoki muayyan shirkat korxonalarni tayyorlayotgan hozirgi boylarning ya'ni 5 yil 10 yildan keyin oldin qatordagi korxonalardan bo'lishiga ularning saposi yar beramdi, bermamdi degan nuqtani o'ylashga to'g'ri keldi. Chunki tarixda o'zgarishlar ko'p bo'lgan, takrorlanishlar ko'p bo'lgan, chekinish yoki ko'tarilishlar ko'p bo'lgan. Men bir haftaning oldida Xinjiang umumiy tarixi degan kitobni yozish qatnashgan mutaxassislar tarafidan tuzilib bozorga solingan bir kitobni ko'rdim. Kitobningki nomi Sovet ittifoqi arxivlaridagi Xinjiang masalasi degan kitob ekan. Shuningda 1938-yili Stalin bilan Shangstsayning Moskvada o'tkazgan bir suhbat turdi. Kitobningki 16 formatli kitobningki 7 betini egallabdi. Uni meni eng qiziqtirgan bir dialog Stalin Shangstsaydan nima deb so'rabdi deganda Xinjiangda Jungoliklarningki iqtisodiy kuchlikmi yoki Uyg'urlarningmi debdi. Jungorin deb apta amaliyotda demay Hanzo deb bilish kerakda. Kitobda ayni ilinish shu. Jungoliklarning iqtisodiy kuchlikmi yoki Uyg'urlarningmi deganda Shangstsay Uyg'urlarning kuchlik, buningda Husaynbay jamoati eng oldin qator turdi deb javob berdi. Biz 10 kunning oldida Urumchi kechidan Guanghui shirkatininki direktorininki yoki liderining dunyodagi 15-baylar qatoridan o'rin olganligi haqidagi bir xabarni ko'rdik. Nening? Sun degan bir odam, mening familiyasi Sun. Endi ayni vaqtda Moskvadagi suhbatda Husaynbay jamoati Xinjiangdagi iqtisodiy kuchi eng kuchli jamoat sifatida e'tirof qilingan ham shundaq bir muhim suhbatningki mazmuni sifatida tilga olingan. Bugungi kunda Xinjiangda iqtisodiy kuchli degan gap balkim kishilarning kallasiga kelmasligi mumkin. Ular umuman yugurib-yugurchilar yoki odatdagi to'van saviyadagi izlanguchilar bo'lsa kerak deb qaraydi. Chunki hozir jamiyat u vaqtlarga o'xshamaydi. Hozirgi taraqqiyotning saviyasi yoki bizning iqtisodiy kuchimiz, fan texnik kuchimiz, boshqa sohalarimiz umuman orqada qoldi yoki mana shundaq amlardan bosh ko'tarish, bixilnish holatda turadi. Shunga bizningki boylarimiz, korxonchilarimiz yoki shirkat qurg'uvchilarning bo'lsin, umuman kasbiy qobiliyatiningki yuqori bo'lishi bundan biz eng ko'ngil bildigan bir masala ekan. Bill Gates bundan 20 yillar ilgari bizningki avtonom rayonimizga kelgan vaqtda bizning avtonom rayonimizda Bill Gates bilan kasbiy tilda so'zlasha oladigan yoki kasbiy dialog o'rnata oladigan bir odam chiqmagan. Shunga o Bill Gatesni kutib oluvchilar faqat uningga muqam ansamblining muqamchilarini olib berib, bir bazma qilib bergan Bill Gates umidsizlanib qaytib ketgan. Agar bugungi kunda Bill Gates Urumchiga kelib qolsa, uning bilan kasbiy tilda dialog olib bora oladigan yuzlagan 200 mutaxassislarimiz chiqishi mumkin. Mush Qarliq, Bilkanga o'xshash kasbiy shirkatlarmi ular bilan yaxshi ba'zi turlar haqida paranglasha olishi mumkin. Demak, 20 yildan keyingi bugungi kunlarda mushunchalik o'zgarish, mushunchalik ilgarilash bo'lgan ekan, bizda yanada umid bo'ladi. Bo'lgandimi oldi bilan kasbiy qobiliyati yuqori kishilarda bo'ladi. Shunga biz korxonchilarga nisbatan nuqul pulga tayinib oldigan emas, o'zining umumiy sifat, saposi va kasbiy qobiliyatiga tayinlagan mushunda qurg'uvchilarning barliq kelishini orzu qilamiz. Shular barliq kelgan vaqtda andan o'ttirchi umri 2 yil emas, uningdan uzun va 1 asrga, 2 asrga so'ziladigan ashunda korxonalar barliq kelishi mumkin deb qarayman. Rahmat sizlarga. Endi boya biz mukobat qilishgan 3 nafar do'stimizni mukobatlab o'tdik. Boy degandek biz shart ko'rishgan 8 dona abni tanlab bog'lovchilarga sungan. Oldin qo'shchi mukobatlandi. Endi qolgan 5 gima bizning ozroq ko'nglimiz va
Buniki rag'batlantirish mukofoti sifatida shirkatimizniki Yanfondan bir taldan birimiz. Buni keyin aloqalashib, yig'in tuganda e'lon bo'ldi. Adı bu bağlaş faaliyetin münasebetlik nurgun mezmunlar bu vakti itibarı bilen bu yada kıskartıldı. Bu mezmunlar şirketinki blogida e'lon qilindi. Tafsili mezmunni bağlaş ölçemleri şu jarayondagi bağlıqçılarniki konkret fikir takliflari bizning hozirgi yumshoq dalchiligimiz to'g'risidagi shu bağlaş jarayonida kelib chiqqan natijalarni shu yerdan ko'rib olsanglar bo'ldi. Ondan musobaqa qatnashtirilgan applarni Bilkanninki app bazarda ta'minlamoqchi bu yerdan tushirib sinab ko'rsanglar bo'ldi. Ko'pchilik rahmat. Endi faoliyatimizning oxirgi bir talalik tomoshabinni bir tatib chiqsak, buni chektatib turishga shirkatimizning qattiq detall va sistem bo'limidan Abdulaziz apandim taklif qilamiz. Sahna marhamat. Alay bir ta'kidlab qo'ygan nuqta Abdulaziz apandimning shu Uyg'urcha Android mashg'ulot sistemasining barliq kelishda qo'shgan bir alay to'pisi bor. Shuni bir ta'kidlab qo'ysam. Oxirgi numeri 101i. Oxirgi numeri 101i bo'lgan taklifnomani qo'lda bo'lgan tomoshabin bormi keldim. Men ko'zamsan lajar ko'ramidin. Rahmat navasa shu musobaqaning faoliyatdan keyin bizni avasangiz. Rahmat Abdulaziz apadimga. Bugungi faoliyatimiz menimcha nihoyatda ozod kayfiyat ichida yaxshi davomlashdi. Biz bugungi shu faoliyatimiz asosida kelar yildan boshlab yilda bir qatim yumshoq detal va shu elektron texnikasini asos qilgan Bilkan ijodiyatchilar yig'ilish qilmoqchi. U faoliyatimizda texnik tunishtirish va uchur almashtirish asos bo'ldi. Ammo mukofotlash qo'shimcha bo'ldi. Ta'kidlab qo'ygan bir nuqta shuki, kelar yili, ya'ni 2014 o'tkazilgan Bilkan ijodiyatchilar yig'ilishi bilkanliklarning emas, diyarimizdagi va dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur elektron shirkatlari, shundaqla texniklarining sahnasi bo'ldi. Shunga ko'pchilikning Uyg'ur elektron texnikasini texnik qo'llashini, shirkatimizga, faoliyatimizga qimmatli taklif berishini chin ko'nglimizdan umid qilamiz. Oxirida ammolarning kelgan qadamga tashakkurimizni yana bir qatam bildiramiz. Endi shu tashakkurimizni bildirish uchun kelgan har bir mehmon uchun oddiy bo'lsa-mu ko'ngil so'g'isi tayyorladik. Maydondan chiqqandan keyin ikkinchi qavat zalda ko'rgazma mahsulotlarimizni ko'rgazma rayonidan sovg'alarni ilib olgaysizlar. Hammalarga rahmat. Kelar yili ko'rishlar. Rahmat.